Quvvat Video studiyasi taqdim etadi. Eng yuqori sifatli o'zbek va hind kinofilmlari, kliplar to'plami, konsert dasturlarini litsenziyalangan audio-video kassetalarda va VCD DVD disklarda sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Yaxshi yursiz, Tanjon Islomov. Keldingmi? Navralar yaxshimi? Rahmat, rahmat. Nima gap, tinchlikmi? Men ham vaqtli kelib qoldim, bilmayman. Nima chaqiribdi? O'zi kelmadimi? Yo'q, men ko'rmadim. Yo, toba. Bemahalda nima chaqirishadi? Men hayronman. Hamal, kesinchi bilamiz. Kesin. Ha, kesin. Rahbariyat, rahbariyat deydi To'xtamurod aka. Kelgandan keyin hammasini bilasiz. Ha, To'xtamurod aka. Ola bey. Ani kuni bir 10 kuncha bo'ldi, mendan 20 ming qarz oluvdingiz. Shuni bermadingiz-a? Voy. So'ramasam indamaysiz ham. 20 ming uchun o'lib qoldim endi. Yoningda puling yo'qmi? Yo, pulim bor, To'xtamurod aka. Endi tirik jonga pul kerak-da. Ha, men ham ertaga o'lib ketayotganim yo'q-ku. Yo, endi men so'ramasam o'zingiz indamayapsiz. Bering shu 20 mingni. Beraman, beraman, hech. Bering. Nima bu? Nech pulida 20 ming? 20 ming. Bo'ldi, men 6-chi quyoz qo'ygan ekanman sen. Xo'p, bo'ldi. Men bu 5 tasini berib olay, hisobing bormi? Yo'q, To'xtamurod aka, odamda ozgina hisob bo'lish kerak-da. 6-chi bo'lsa, men endi 6 ta odamga qachon berar ekan, poyla o'tirmayman-ku. Jahlimni chiqarsang-chi, o'chirib tashlayman vabshe. Bering, kutib turgan, iltimos qilmayman. Endi hammaning ichida anaqa odamni xijolat qilishingni qara. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kel bo'ldi. Yaxshimisiz? Keldilarmi, xo'jayin? Yo'q-da, qarab turibmiz. Ha, mashina qayerda? Chaqirib kelar ekanmi? Yo'q, keladi deb eshitdim-a, soat 10 laga kelaman deganlar, 10 da bo'ldi-yu mana. Yo'q, nima chaqiribdilar? Yaxshiman, bo'ldi. Voy, voy, kecha bitta to'yga bordim deng. Voy, dahshat to'y bo'ldi. Stol sinaman dedi. San'atkorlar bir 60 tasi qator bo'lib turibdi. Ha. Kelin yo'q. Ya, bo'lishi mumkin emas. Botir aka, bizni ko'zingizga yosh bola, To'xtamurod aka bilan men to'yga bormaydigan odam bo'lib ko'rinmayapman shekilli. Yo'q, vobshe kelin yo'q. He, vaqma qilma. Ey, o'g'il to'y ekan-da. Ha, tushunmaysanmi? Rosa kutdiga. Botirda kelin nima qiladi? Javolasiz. Ey, apandi. Kelin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Ustaz yaxshimisiz? O'tkir yaxshimisan? Sog'lig'ingiz. Harakat qanaqa jigarsan? Bir oydan beri okeydan havo olmaysan. Yaxshimisiz ustaz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasdan. Keldimi? Yo'q, poylab turibmiz. Kelish kerakmi-da? Yo'q, hammani soat 7 ga yig'ilsin deb buyruq berdi-yu. Qama keldi-yu. Men birinchi kelib olganman, mana endi bitta kelishyapti. O'zicha mana kichkina odamcha sal chatoqroq bo'ladi-da. Payg'ambarimiz bekorga aytmaganlar, kichkina odam fitna bo'ladi deb. Hamma ishi boshingizda, siz ham qop katta odamsiz. Navaralar odam shu kichkina bolani gapiga kirib yursiz, qara. Nima deyman endi, rahmat. O'zbek xalqida yaxshi bir gap bor, usta, odamlarni kaltasi deydi. Haligi nima deydi? Hey, hey. Ha, bo'ldi, tushundim. Hoz kesalar bilamiz, namcha besabr bo'lasizlar endi. Qachon namr turibmiz, o'y? Ye. Mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammalarga. Assalomu alaykum ustoz To'xtamurod Xolmuhammedovich azizim. Sovut azamovich. Yaxshimisizmi? Charchamasdan sizni sog' salomat ko'rganimdan benihoya xursandman. Yorro chiqing, yorro chiqing. Ochilib ketibsiz, ochilib ketibsiz. Bayram arafasida qarang. Endi yetilibsiz haligi. Pishibsiz. Sal o'tib ham ketibsiz pishib. Yo'q-a. Yo'q, choch masalasini aytaman ancha. O'tgan gal ko'rishganimizda ko'proqmidi? Siqilmang. Mana shu konsertdan tushgan pulga sizga choch ektiramiz. Yo'q-a. Hozir shunaqa doktor chiqdi, choch ektirar ekan. Lekin bir joyi yoqmadi endi o'zaro gapu. Men so'radim ari ekatganda, men aytdim, qayerdan olasizlar u chochni, masalan, bundan olib bunga aytsam, yo'q dedi, o'zinikini o'ziga deydi. Yo'q. Qayerdan olasizlar desam, kerak emas, joylardan olib ekamiz dedi. Yo'q, siz o'ylamang. Men orqadan olib yoqqa ekadi. Siz o'ylayotgan joy botga to'g'ri kelmaydi, ikki xil bo'lib qoladi. U ham yaxshi emas. U ham yaxshi emas, chunki ana bir ikkita ashulachi ektirib ko'rdi, hozir shapka tushmayapti boshidan. Mana shu yurganingiz davlat. Ha, ha. Mana shu yurganingiz davlat, ustoz. Mana mana shu yurganingiz teatrimizning payizi. Siz borsiz, teatrda aql bor. Ustoz, otangdek ulug' umrizomiz. Botir Bahodirovich, siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Teatrimizning bosh rejissyori Botir Bahodirovich Muhammad Xo'jayev. Sizni hozir maqtadim, rosa To'xtamurod akamga. Bilaman, siz mana haqiqiy chin do'stimsiz va maqtasangiz kerak. Bilasiz. Maqtasangiz kerak. Men ham sizni yaxshi ko'raman, bilasiz. Bir kun ko'rsam, bir yil ko'rgandayman. Ay, yo'q. Bir yil ko'rsam, bir kun ko'rgan.
Mana askiya qilyapsizmi? Yo'q, siz askiya qilmadim. Siz rejissyorsiz. Bosh rejissyor. Qanday qomat qilay? Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz tinchmisiz? Umringiz sog' bo'lsin. Umringiz sog' bo'lsin. Boltavoy aka, Boltavoy Toshmatov teatrimizni aktyorlaridan, asosiy aktyorlaridan yaxshi yuribsizmi, Boltavoy aka? Redki ism Boltabay. O'di teshachalar, ketmonchalar hammasi joydami? Ko'z tegmasin. Nimaga ovozingiz chiqmayapti? Texnika deb palakat ko'rdingizmi? Darrov bir narsa bo'ladi. Mayli, shuni olib boring, ayodan yangisini olib berib yuborishadi. O'tkirjon! Labe, labe. Siz qalaysiz? Yaxshiman, Abu Takzamchi, yaxshiman. Charchamasdan, sog'-salomat. Rahmat. Rahmat. Juda ham ko'rinishingiz yaxshi, ko'z tegmasin. Bilasiz, shakar yigitman. Mana shu o'zbek xalqida bir maqol bor. Shu maqol menga yoqadi. Aytadiki, o'g'ling ahmoq bo'lsa ham bo'yi baland bo'lsin deydi. Rahmat. Shu maqol 100% sizga tegishli bo'lsa kerak. Rahmat aka. Yo'q, men masalan sizni ko'rib xursand bo'laman-da, bilasizmi? Intilaman sizga. Bo'y masalasida, lekin foydasi yo'q. Bizniki yetib kelgan edi. Rahmat. Salomat bo'ling. Sizdan savzi yesangiz o'sasiz dedim. Aytdim, savzi yeb bo'y o'ssa, quyon jirafa bo'lib ketardi. Mayli endi, boriga baraka. Endi azizlar, sizlarni bugun to'plaganimni sababini aytib qo'yishim kerak. Hamma ko'pchilikning guvohligida 1-aprel. 1-aprel bilasizlar qanaqa bayram? Kasb bayramimiz. Yashang. Qiziqchilarning kasb bayrami 1-aprel. Sababi xalqaro kulgi kuni deb e'lon qilingan. Hamma bir-birini aldaydi, hazillashadi. Xullas 1-aprel ruschasiga chiroyli. Bizning bayramimiz Den Durakov. O'xlaymi? Sog' odam qiziqchi bo'lmaydi-ku. Shu bayramga atab men sizlarni to'pladim. To'plaganimning sababi mana ko'pchilik oldida bir gap aytdik. Yomon bo'lmapti ishimiz. Bayramga ko'p qatori bizga ham munosib yutuqlar bilan yetib kelibmiz. Ancha konsertlarimizda ancha daromad qilibmiz va shu bugun mana shu daromadni taqsimlash masalasi. Obid Agzamovich, shuni gapni uzoqdan boshlamasdan anoroq gapiring. Qancha daromad qilibmiz? Ancha, ancha daromad. Shu yo, sifrasi bormi? Qancha? Yo, sifrasi deysam, hozir mana bu o'tirgan odamlar hammasi bizni toshbo'ron qilib yuborishi mumkin. Shuncha pul topadimi artist deb? Yo, anoroq qilib gapiring. Chiroyliroq qilib aytsam, bitta Nexia'ning kalitini ishlab bizda xullas. Barakalla. Ey, yashay qoyilman, ey. Barakalla. Ishxona bo'lsa, mashinaqa bo'lsa. Ana endi mana shu ko'pchilikning guvohligida shu Nexia'ning kaliti kimga nasib qiladi? Shuni hal qilib olsak. Hozir rahbar bir o'zi hal qilmaydi, ko'pchilik bilan. Kollektiv. Chunki hammamizning hissamiz bor bu teatrda, shuning uchun men sizlardan bitta-bitta fikr eshitsam. Masalan, mana To'xta Murod aka, siz ichimizda kattamisiz. Rahmat. Shu mashinani kaliti kimga munosib qani? Endi Abdujon, ukam, mana sizdan oldin ham rahbarlar bo'ldi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. O'shalar bilan birga ishladik. Yashang. Bittasidan sinov pili olgan joyim yo'q. Yashang. Ochiq gap. Yashang. Mana siz kelgandan keyin ishlarimiz ham yurishdi. Yashang. Buni ustiga o'tgan yili qariyalar yerdim, qancha hurmatimni joyiga qo'ydingiz. Yashang. Mana buyilam yomon bo'lmayapti. Salomat. Xudo xolasa endi siz orqali shu mashinani minish nasib qilsa, shu kenangizni olib yursam, shuni menga lozim ko'rganingiz uchun katta rahmat sizga. Ye, siz o'sha minmasmi mashinani? Endi men yoshim ulug'roq-ku. Yo, yoshingiz ulug'. To'xtamurod qolmi qilib berdingiz. Bir narsani esdan chiqardingiz. Qariyalarni qadrlash yili o'tgan yil edi. Ha, yo. Tugadi o'tgan yil bilan bo'ldi. Ya, baribir endi yoshim ulug'ligi uchun deyman-da endi men. Yoshingiz ulug'ligi uchun ham sizga mashina topshirish qanaqa bo'larki? Mashina egasi qolib ketmasmikin degan maqsad. Yo, yo, men ishlatayotganim yo'q. Kollektiv hal qiladi. Mana Botir Bahodirovich, siz to'xtating, O'tkirjon, bitta qaridan bitta yoshdan eshitamiz. Yosh san'atkorimiz O'tkirjon, kimga munosib shu Nexia'ning kaliti ikki og'iz? So'z berganingiz uchun rahmat, aka. Endi To'xtamurod aka, ichimizda ulug'imiz hurmatlari bor, hurmat qilamiz, navarali ko'p ko'rgan inson. Lekin endi To'xtamurod aka, ming silla mashinani dirdim. Endi oxirgi payt bilasiz, To'xtamurod akaning ko'zlari tas sharqqa, tas g'arbga qarayapti. -12 ko'zoynak taqyaptilar. Mayli, gap To'xtamurod akamda emas, Abu Takzamich. Mana men sizni shaningizga ikki og'iz gap aytmoqchiman. Yashang. To'xtamurod akam aytdilar, sizdan oldin ham ko'p rahbarlar kelgandi. Sizdan oldingi rahbarlar bizga rahbarlik qilganida ishxonamizda 6 ta oyog'i singan stuldan boshqa hech balo yo'q edi. To'g'ri. Mana siz keldingiz, xudoni o'zi yetkizdi. Ishxonamizga italyanskiy mebel oldik. Mebel sizning yuzda turgan bo'lsa ham biz g'iring deyotganimiz yo'q. Ana kuni xudoyiga chaqirdik. Ming rahmat, ming rahmat, uyingizda xudoyi qildingiz.
Bordik hammamiz yumshoqqina italyanskiy stullarda o'tirdik. Hali ham ko'chada o'tirgandek bo'yuribman. Hayda, hammasidan sizlar foydalanmaysizlar, faqat sizlardan foydalanmayapsizlar xolos. Men aytmoqchi bo'lgan gap zamon yoshlariki, Obitakzam. Yashay. Zamon yoshlariki. Shuning uchun ichingizda eng yoshi men. Shu mashina menga berilsa, o'tkazon yoqqa bor, o'tkazon yoqqa bor deganda siz olib borasiz mani. Albatta, albatta, albatta. Siz qaydaysiz, demak, yaxshi, yaxshi gap, yaxshi gap. Hammalarga foydam tegadi demoqchiman. Yaxshi, mebel tarafdan juda yoqdi gaplaringiz. Qani Baltoboy aka? Endi gapni ochig'ini aytsam, o'zi buku bir haftada bir marta ishga keladi. Mashina olsa umuman kelmaydi bu ishga. Nima kerak bor bunga mashina berib? Endi to'xtamirdagiga beraysa, hammadan qarz olib yuradi. Oldingi xo'jayindan ham qarz olgan, xo'jaying bo'shab ketdi, qarzi qolib ketdi shu odamda. Nima kerak bor bunga? Unaqa odamlarga mashina berib, mashinani mana menga berish kerak. Men sizni har joyda maqtayman u. Yo'q-a? Ha, oshlarda maqtayman, ko'cha-ko'yda hammaga maqtayman. Mana shunaqa bo'yi kichkina odamlardan dunyoda 4 ta ulug' insonlar chiqqan. Yo'q-a? Ha, Vladimir Ilich Lenin mana. Qarang. Nafas qursin. Mana qarang turishini. Napoleon desangiz mana. Rostdan Gitler xuddi o'zi siz ha. Yes, sovuq. 4-chisi o'zingiz siz, qarang. Sizday oliy janob inson dunyoda yo'q. Mana menga mashinani bersangiz, xudo xolasa xizillatib minib yuraman. O'zi 8-ta eski mashinam bor, chirib ketganda ular. Bitta yengisidan ham minib qo'ying. Juda yaxshi bo'ldi. Ayrisa Gitlerga o'xshatganingiz juda. Botir Bahodirovich, siz ham ikkingiz gapiring endi, xalq gapirib bo'ldi, rejissyorsiz. Ko'rdingizmi, To'xtamurod aka? Siz to'xtab turing, oxirida gapirasiz degan tegida gap bor-da, xudo xolasa mashina bizga tayyor shakli, xudo xolasa. Endi Obitakzamovich, bilasizmi? Mana shu teatr bosh rejissyori sifatida mana milliy teatr bor Toshkentda, Alisher Navoiy teatri bor, yosh mana tomoshabinlar teatri bor, hamma rejissyorlarni tegida mashina olib yuradi. To'g'ri. Endi mana shu Obit A teatrini rejissyori sifatida menga o'zi mashina kerak emas. Kerak emas. Lekin sizlarga uyat bo'ladi. Sizlarga uyat, chunki bosh rejissyor mashina olib yurmasa o'zingizga qaranglar, boshqa teatrlar ortidan obro'yingiz tushib qoladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Tushundim. Tushundim. Mana hammalarning gapingizni eshitib chiqdim, rahmat. Juda aqlli fikrlar bo'ldi. Endi obro'yingiz tushsa tushib o'lsin, shuncha tushgan obro' yana tushadi. Yayo yursangiz oyog'ingizga yaxshi bo'ladim deyman-da. Chiqib tura. Sen bir vaqt mana buni yo'qotish kerak, ko'rdingizmi? Endi hozir eshitsam, ichingizda mendan yaxshi odam yo'q ekan. Napoleon, mana Gitler bu ham maqtadi, mebel haqida chiroyli gap bo'ldi. Bu kishi maqtadilar, mendan yaxshi boshliq yo'q ekan. Hozir o'ylab keldim yo'lda ham va o'zimni haqligimga yana ishondim. Mashinani kaliti o'zimga munosib ekan. O'ylab qarasam menga ekan shu mashina. Kalit, mana. Ye, menga qara uka, ey. Ha? Mana. Ye, sandan oldingi rahbarlar. Bildingmi? Choyna peylar sinov bermasa ham oyligimizga ancha qo'shib berardi. To'pa to'ra. Sen qachon to'yasan san? Qachon to'yasan? Obtaka, sizni ja maqtavordim osmonga olib chiqib, italyanskiy mebelni ham ishxonani pulidan perechislenglar qilib, yarmini abnalichga qilib oldingiz. G'irin deganimiz yo'q-ku bizga. Mana qarang, Lenin. Kapla otdi shaga Lenin, xo'pmi? Nemisni yondirib olishga Gitlerni. Napoleon 4-tini bolalarim ezg'ilaqlab o'tiradi har kuni kechqurun. Ya, sizlar to'xtanglar, nafas rostlab olinglar. Sizlar hech narsa yo'qotmaysizlar. Qanaqasiga yo'qotdingiz? Sizlar hali gapni oxirigacha tushunmadinglar. Qilgan daromadimiz mana shu kalitni o'ziga yetadi. Mashina yo'q. Ha? Chunki konsertga siz 500 ta bilet oldingiz. Bu 500 ta bilet. Bu hammalar 500 ta tarqatdik, mana shu o'tirganlar hammasi qarindosh urug'lar. Pul qolmadi mana shu kalitni o'zi. Shunga janjal qilyapsizlarmi? To'xta aka, siz rahbar bilan kelishib turing. Mana shu telefonga chaqirishyapti. Xo'sh kelaman men. Endi mana shu telefon uydan bo'lsa kerak. Mana ham qarashyapman, to'xtatdingiz. O'tir aka. Kelib chiqdi. O'zingiz meni yuring kaltda. Odamga chizgan yo'q aka o'zi. Hammani urushtirib qo'ygan bolani qaray. Astag'firlar, astag'firlar. Bu 1-aprel hazil edi. Qiziqchilarning ko'z ochligini qarang, xudoy tavba qildim. Baribirchi, men 5 ta o'zi bor yo'g'i 5 kishi biz. Shu yerda shunchalik janjal qotdi ishxonalarning rahbarlariga, xudo to'zim bersin. Azizlar, bugun sizlarni bu yerga kelganlar uchun mingdan ming rahmat deymiz. Boshimiz yerga teguncha ta'zim qilamiz. Bir ikkita gaplarni aytib qo'ymasam bo'lmaydi. Birinchi gapim, bugungi to'rsatayotgan tomoshamizdagi hamma voqealar faqat hazil. Bilasizlar, aprel hazil kuni, shuning uchun jiddiy qabul qilish yo'q. Oldindan aytib qo'yapman. Hali Ilhom Parmonov bilan konsert berdik Namanganda. Men dunyoda eng tinch ayollar qatta desam, shu Namanganda dirdim-da, oq ro'mollarni o'rab, odob. Yo, odob bor, lekin apasli ekan oq ro'molni ich.
ilhom endi oq kasim kiyinib yuradi-yu chiroyli bo'lib apiriz. Oq kasim shu bilan chiqib stadion 45 ming odam, shundan 35 mingga ayol. 10 mingga erkak. Erkak, mayli. Ha, erkak 10 mingga erkak. Kulasizlar-ku. To'g'ri gapim gapirib bo'lmaydi. Erkak 10 mingga. Ha? Xullas, ilhom chiqdi. Onajoning razi qildisa. Haligi o'tirgan ayollardan bir 200 tasi ishonasam, menga ikkita keladigan reshotkadan lozimda xatlab o'tishdi. Jahon chempioni xatlab o'ta olmaydi. Voy yopishib ketdi. Milisalar himoya qilib turishdi. Bir 100 ta milisa bizani o'rab turibdi. Endi milisalar lozimda yetib ketdi. Bosib tashadi ayollar. Nima qilmoqchi bo'latsam ilhomni oldiga bor. Illa! Ko'ynaylarni bo'lay-bo'lay qo'yaldi. Shimini men ushab qoldim har tugur. To'g'risi, yo endi mayli hammasi men g'araz bilan gapirayotganim yo'q. Alam qiladigan joyi men ham artistman. Men ilhomdan oldinroq chiqqanman bu san'atga. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist degan nomim bor. O'zimga yarasha kelishgan yigitman. Itam qaragani yo'q, itam. Bitta it kelib, "Vau, sen rahmat" dedim. Faqat ilhom kerak-da, chiroyli edi u. Va shulachi edi u. Qiziqchi emasdi. Bir de kız turgan ekan chiroyli kelib aytdi, "Voy, senim menam barman desam, haligi qiz, "Abidam shetda ekan" dedi. Yo, nohaqli edi bu. Men ayollarni yomon demoqchi emasman. Ayollar, sizlar dahshatsizlar. Mana shu bugungi zolimimizni to'lib turishini sabab faqat sizlar. Agar sizlar konsertga yurdimasanglar, bu erkaklar hayotda ko'chaga chiqmaydi. To'g'risi, bularga divan yaxshi. Yotib olib, gaz to'qishga. Ayol deyish, kechasi shu ayollar tashkil qilgan shu konsertni. Adasi. Adasi. Baqirmay bola uyg'onib ketadi. Uyg'on, uyg'onmursin nima? Shunaqa qilmayapmiz-ku. Mana shuni aytaman, hech bala qilayotganimiz yo'q, o'ling. Vaqt ketyapti. Menga qarab tegajonlik qilmay turing. Ana Obid bor, kichkina juvar, mana shu konsert berayotgan ekan. G'iyos chiqayotganim mo'yli o'sib olich. Menga qarang, adash konsertga olib boring. O'chir ovozingni, qanaqa konsert, kechasi uch bo'ldi. Konsertga balo bormi? O'zi endi tinchidik. Konsert. Bolalarni maktabiga pul to'lash kerak. Ana kichkinasini bog'chasiga pul to'lash kerak. Ertaga maktabni remont qilamiz. Palovoy kraska olish kerak. Ana sigirimizni yem qachagi yo'q. Uni ustiga mahallaga emas, pul to'lash kerak. O'chiring, obaras. O'lib qolayotganimiz yo'q. Olib bormayman. Mash obarasiz. Olib bormayman. Obarasan. Svolich. Boshqalarni oborasan, ha? Men pesmanmi? Men bilan ko'chada yurishga uyalasanmi? Bo'l, stop, oboraman. Oboraman, xotin. Iloji bo'lsa konsert zaliga adashtirib chiqaman, ulyaga. Uxlaylik, iltimos, uxlaylik. Manchi, mana yaqinda bayram bo'ldi, 8 mart. Ayollar, o'tib ketgan bo'lsa ham tabriklayman. Shu bayramni televizorda aytdim. Bir kun emas, bir yil qilish kerak. To'g'risi, ayollar. Dunyo sizlarni qo'linglarda, behazil. Ye, mana shu Amur Temur bobo kalonimiz ham Bibi xonimni gapiga kirgandi. Dunyoni bosib olishdi. Mana Gagarin nima uchun osmonga chiqib ketgan, bilasizmi? Xotini bilan urushgan ekan o'sha kuni. Qochib chiqib ketgan o'sha yoqqa. Birinchi kosmonavt qiling. Hamma yangiliklar, hamma kashfiyot ayollar bahona. Chunki sizlar erkakni tinch qo'ymaysizlar, baraka topinglar. Mana yaqinda men kelyapman, bir oycha bo'ldi shekilli, Samarqandda to'yda edim, kechasi qaytib kelyapman, 8mi 9mi qorong'i, men qoyil qoldim o'zbek ayoliga. Mana shu algoritm tarafda domlar bor-u, 8 qavat, 9 qavat domlar, hamma chirog'i yoniq, odam yo'q. Hamma ko'chada pastda o'tiribdi. Men tushunmadim, Toshkentliklar bir balo bo'ldimi, pastda balo bor, choylar damlab, ko'rpachalar solib, hovlilarda o'tirishibdi ko'chada. Aytdi, nima bo'yapti dedi, mashinadan tushsam bittasi, "Kel, abijon, kel, kel." Keling, mandora o'tiring. Yo'q, mandora o'ting, mana bu dum dumalaydi hozir, mandora o'ting. Aytdi, nimaga dumalaydi oka? Ha, yer qimirlaydi, eshitmadingizmi? Poyla o'tiribmiz. Hozir so'rayman. Voy, qachon qimirlaydi u? Bittasi bilan ekan. 15 minut qoldi. Tezroq bo'larlaring, vaqt ketyapti, odam sug'ib ketdi. Mahalla komissiyasi bor ekan. Yigitlar, yigitlar, baqvatlar, yig'ilinglar. To'rtta dom yigitlar. O'zimiz qimirlatib qo'ya qolaylik, jonga tegdi. O'tiramizmi ko'chada? Ha? Shuni qimillatib keyin kirib uxlayveramiz. Eng erkaklar yer qimillashini o'ylayapti, bolachaqa. Ayollarga farqi yo'q. Televizorlar oldiga o'tirib olishibdi. Qaldirg'ochlarga o'xshab. Endi opalar yer qimillamoqchi. Ey, o'lsin, qimilla. O'tiring, abijon, Esmeralda.
Ayırç, kımırlıydı değil mi yavrum? Esmeralda'na karayım geçerim. Çok kıyım buldu de çünkü. Uzbi ayolu'nun yer kımırlaşının farkı yok. Esmeralda göre. Ya yani ben var da ki biz milletçiliğimiz. Kup maktaşadı ayollar. Mesela dünyanın ayolları sile gökşekenmez. Bizden ayollarımızın en zor tarafı sile naturalli çıraylı sile. Ana öyle sintetikçiski. Ya yani az özümüzde hem kopayıp gitti sintetikçiski güzelliği. Ha bu neyle yok? Var bize de hemen Toşkin'de kup. Çetlerini yapırmayayım ben Toşkin'de. Hazır ki ilan edeken yiğitlerçi tekşirip alış geri tekşirip. Doping analizle tapşırıp. Yetotti avval uchrashib surishtirish. Chunki mana ko'chada chiroyli qizni ko'rib qolasiz. Qiz dahshat. Kiprini o'zi mashinda. Mana mash kipri mana. Mash kipri. Ko'zini yumsa. Qarang ana. Mash kipri shu. Qosh shunaqa egilgan. Oy xapada vobshe. Oy adhayt. Shunaqa egilgan qosh. Ko'z galiboy. Galiboy desam g'alatiru. Xovarang. Havarayın, kuz, kum, kuk. Lav, gunca, ingi içke, kıyıp kızıl. Mami yüzü kızıllıgı İranlı alması hıcalet. Kulağı çüçüvere, maşında çüçüvere. Burunlu çimçilap koygen. Çoç, maş takımge çüçgen. Takımda çoç. Bil, maşında, bil, maşında. Maşında bil, bil, münda bakanlen ki gün. Kogan caylanı, hesabına uğrayla maşında bil, yakı, ha ha, hullas. 90, 60, 90. Tamam, şuna kadar nazik ki tüfü yutsa, kapilinize koşup kurnadı. Yigit şu kızı kurnadı, vah dedi, maşin gülene ben, siyah. Şunu alamam. Soğucu boradı, keredi, ahara kızı konduruşadı, tuy, gümbüre karz, tuy tügedi. Ana uşanda başında da hamaz. Tuy tügegen neki gün, yigit indi. Canım dedi, çırali buldu tuyumuz. Hani içkere uyuyla kirgen neki, iki kişi kalışa diyor. Ben de üst düzdüğü, artıça kıyımları ziyeçip koyayım. Deyim olalım, bulup yapılaşıp oturalımız. Gelin kirip getirdiler içkereye. Uşatta başlardı. Birinci ben bağlanladım ben ben. Bu kileylengen bu. Aptaşaladı. Skoç'ta durdu bu. Gelin uyanıp tufu iş bir et. Kılıp koş artıladı. Yaşlı artsa koş yok. Onu bir payetle tirip taşıgan. Onunla da haydalgan yer durdu. İzgirt ekse boladı. Şuna kadar çukur. Boğday taşısız kalad diye kayıp düşmüydü. Gözümü daha açat diye öttü, linze durdu havarayın. Linzanı ateşlerse müşü göz diye hadi. Hı? Ben de tartıp koyken leke plastörü koyuvarsa karız, piske göz. Yani Ali Tomak'a koyulgen dersen ateşledi. Fuh kılıp yüzü yaşılıp artısı İranlı olmasını onun için şahri sabısı şaptalı kakıstırıp dedi. Ben bu yazama ulema çatçı şunla yeçse, çüçü var hadi, kulağı, adiyal deyip onu Mehmet Küçüyat. Birini tartıp koyken riminli yeçedi, bilen var. Bir yarım metre yakka, bir yarım metre bir yakka. Deyin bazı cahilege, uzun indi keçilesine, pahtakar memleketimiz. Bazı cahilege koyulgen pahtalar olup taşınladı. Şu bulan çıkıp gelirle. Hullas haligi 90-60-90'dan asaram yok. 25 delik rendelenmegen tahta türk dedi. Ki o böyle şuna garipti. Ya asalik bu can, sizge kim geri? Tamam, paydası yok. Uşacı bazı da erkeğe kıyın. Ha uylan kendinden ki ginemce asanamaz. Mesela erkeği adatta koçadan gelip kop erkeğlerine ben dedim bana. Uzumuz ayollarını cahillik çıkaramız. Koçadan gelip hangi vakit süzme karnım tok. Ayol kursan bu muydu? Vay erim mi karnı tok eke. Ha! Toydur vardı mı? Kim? O siz bilez kimlikini? Yerdesi gelip atıyla aç geledi. Hangi vakit süz var karnım aç. Ha vakit kim yaptı mı bugün? Kızı muamele değil bu, kızı. Mesela erkeğe gelip divanga yata diyor. Divanga şunda yatsa ayol bolasını çakırır. Ya ki oğlum, bana kurvagin. Bu adenge, menge uylanmagan bu pis. Divanga uylangan, şunu üstüge çıkardı kelişi bile. Ölgen ulu de, yat böyle din. Adamların erleri avukatla kıberedi hatimige. Ertesi erkeği şu gapı eşitmeydi, tor aşkadaya girip, kartışkanı randala bir balakını artıp, savzalan artıp dursa, oşa hatın. Kezeleyin mi siz, çıkayım buddan. Hatırlanın, halası bunu, aşkına da bela bağını. Buna kıksızım yok muyuz? Buna kıksızım yok muyuz? Ozunu oğlu, başına ters eti vurup, bırakma gün. Mesela, değmeyin bala ya. Siz tuğma gansız. Ben kötergen ben, 9 ay. He doğru, ben o şefette uğruştaydım, bubdur Ahmet. Ertesi ki bala topulan kısayım, erkeği karam yaptı. He, oynaştan bugün mü? O sizi balayız, terbiye kılın, uğrayın gereği bu se. Yetim mi bu? Atası yok mu?
Endi shulardan to'ygan erkak chidamabdi deb bo'ldi, rahmat. Xayr, 7-chi qavat balkonga chiqibdi. Alvida, mendan rozi bo'llaring, xotin. Pul kassada, sen nomingga o'tkazib qo'yganman. Mashina o'g'limning nomida. Men ketdim, bo'ldi, rahmat. Masa qildik. Oilaviy hayot shu bo'lsa, alvida, desha, haligi rashchi xotin birdan o'zgarib, adasi to'xtadi. Adajonis, adajonis oyog'iga yopishibdi, er xursan, har tugiri. Bo'lar ekan-ku. Endi aqli kirdi. Nima deysan? Todam shuna turib turing, shuna turib turing. Nima qilmoqchi bu? Ayol oshxonaga chiqibdi, chelak ko'tarib ketganmish. Adasim, bari pastga tushib ketasiz, shu axlat topib tushib keting, iltimos. Bu bizning o'zbek ayollarimiz. Sizlarni qanaqa fikrlashinglarchi, o'zingizlar bilasizlar faqat, lekin zo'r fikrlisizlar. Mana shu qarsak sizlar uchun hurmatli ayollar. Yana qaytaraman, hurmatli aziz mehmonlar, bugun tomoshamizda ko'rsatadigan narsalarimiz, oldindan aytayapman, hammasi hazil. Birovni ataylab mo'njalga olgan joyimiz yo'q. 1-aprel hazil kuni. 1-nomerimiz spravka. Marhamat. Mana senga olam, olam guli. Tavba qildim. Bu ishxonami o'zi kattarxonami tushunib bo'lmaydi, tavba qildim. Biri keladi choyxona ochaman deb, biri keladi sartaroshxona ochaman deb, biri keladi apteka ochaman deydi. Ochishga ochasan deydi. Qanaqa qilib yopasan? Mumkinmi? Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sonlaringiz yaxshimi? Keling. Keldim. Keling. Ashinga shunday qo'l qo'yib bering. Uka, sizga men 48 marta tushuntirdim uka. Hujjatlar yetishmaydi. Xudo xolisa hujjatlarning hammasini topib kelsangiz, men qo'l qo'yib beraman dedim uka. Yo'q. Tushuntirdim sizga. Men 6-chi marta kelishim, aytganlaringizni hammasini qilib keldim. Mana shu oxirgi qog'oz, shunga qo'l qo'ysangiz bo'ldi, biz choyxonani ochib yuboramiz. Choyxona ochyapsizmi? Ha? Yo'q, men emas. Tavarru keksa dodamiz borlar. Shular ochyaptilar, endi men yurg'izaman. Shunaqa, shunaqa ochishga ochasiz uka, hamma ochaman deb kelyapti uka. Lekin hujjat yetishmaydi o'tdi, hujjat. Men sizga aytdim uka. Bor yo'g'i endi 6 marta kelibsiz. Odamlar 48 marta kelganda ham ishi bitmayapti uka. Mana, xudo xolisa hujjatlarni qilib keling, javob sizga. Yo'q. Siz oldingizga kelib qo'l qo'ydirib bermayotganingizga dodam ishonmayapti. O'zlari ham eshing tegdi, qabulxonangizda o'tiribdilar. Qo'l qo'yib bering endi, kirmay qo'yasizlar shu yoqqa. Ey ukam, qari odamni nima qilasiz, ovora qilib o'tga olib kelib. Men sizga tushuntiryapman-ku, hujjat yetishmaydi, hujjat. Ey uka, o'zlariga ikki og'iz tushuntirib qo'ying shuni bo'lmasa, dodam meni so'kyaptilar-da. A siz o'zingiz tushuntiring dodangizga. Nega men tushuntiraman, bola? Yo, men olib kirasiz, o'zlari gaplashsinlar. Chaqiring. Obor gaplashing deyaptilar. Doda. O, dodo, keling, ixtiyot bilan oyog'iz tegiga. Oyog'iz tegiga. Keling. Ana. Assalomu alaykum. Keling, otaxon. Qo'yib berdimi? Yo'q, qo'ymayaptilar. Hujjat kam dedilar. Olib kelib berdik-ku hammasini yo. Hujjat yetmasmish. Otaxon, hujjat yetmaydi. Men o'g'lingizga tushuntiryapman, mana tushuntiryapman o'g'lingizga. Hujjat yetmaydi. Yo, senga narsa qo'yib beraqa endi, odam sarson qilmagin. Mana uka, oddiy mana misol sizga qarang mana. Otangizning yoshlari ko'rsatilmagan. Necha yoshda otangizning yoshlari? Mana shu haqida so'rang mana. Qanaqa? Nima deding? Dodangizning yoshlari ko'rsatilmagan, choyxona ochayotgan odammi? Dodangiz necha dalillarni men bilmayman deydi. 170 tamanman. Ey uka, 170 yosh bo'lmaydi, bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Nima deydi? Tashvaqa ham buncha yashamaydi deyapti. Ha, yo, men qara uka. Men o'zi 70 taman. O'sha paytda selsovet raisi kayibda 100 qo'shib olgan menga. Ey otaxon, imkoniyatim yo'q, qo'l qo'yib bera olmayman. Hujjatlar yetishmaydi, yetishmaydi. Nima deydi? Qo'ymayman, hujjat kam deyapti. Qo'ymaysanmi? Mashin sarson bo'lib yuramanmi? Endi menga qara. Endi o'zingdan ko'r. Adamni olib kelaman. Shunaqa qo'l qo'yasan, hali o'zing hayron bo'lib qolasan. Ey, menga qarang. Bo'cha kelib meni oldimga to'qimay, mangacha dodangizni boshlab keling, xo'pmi? Nima deydi? Dodangni olib kelgin deyapti. Dodamni olib kelolmayman, dodam ipodromda osh damlayaptilar. Ahmad Masan oldiga kelib. Doda, doda, menga qarang, ixtiyot bo'l. Begana, begana. Какой ушастик бул. Sen aldamışsın, yarım saat sonra adamın vaktini aldın, maladiyetsin sen, maladiyetsin. Oy, sonra adamın vaktini alıp oturup koy. Oy. Gelin, gelin, bir spravka ver şahin alayın ay. Spravka? Kanaka spravka? Spravka dedim koy. Siz kimsiz, kattansız, tomdan taraca düşkendik. Oy, Novi Kazak mı ben bildin mi? Novi. Kimsiz? Novi Kazak mı? Kanakası ge, Novi Kazak. Novi Ruski var mı? Var. Новый Озбек бар ма? Бар. Мен новый қазақ ма, білдің ба?
Hop, şunu Şirne hep kede düzeyini kılam koymaydı. Ha bu Bramır hüccetiniz var mı? Var. Kana hüccet? Pasportum var koy. Mına mına iyi. Mına pasportum var bildin mi? İyi. Bu pasport canavar Özbekistanlı ki yok. Haa. Benim papam Almata'da tuğulgan bildin mi? Çisti Kazak. Mamam Semipalatinsk'a tuğulgan. Toca şişti Kazak. Sonda ben kim bolam? Kazak. Şişti Özbek bolamı bildin mi? Pasport Özbekistanlı koy bol bol. Kanakası ki? Pasport Özbekistanlı ki mi? Özbekistanlı ki? Ben Özbek mi koyayım olayım? Karışı. Tövbe. Benim kadınımın maması Samarkand'da tuğulgan. Papası Taşkent'de tuğulgan. Özü Şimkent'de tuğulgan. Özbek. Sonda kim boladı? Özbek boladı. Kazak boladı aynı olayla. O Şimkent'de tuğulgan koy ol. Kanakası ki Kozak boladı. Oy pasport Kazakistan'ı ki koy ol. Hoş, ben ne işi verişim kere sizge? Aynen aynen, spravki verişim. Ben biznes sistemin koy. Ben Almata'dan, Kıtay'dan malakelem koy. Kayırda yaşıyorsunuz, kayırda. Şirinevka'da yaşıyorum. Bildim mi? Bana Şirinevka var mı? Sonunda yaşıyorum. Bana hazır şekere ottu koy, şekere. Granisi ottu koy. Ottu? Sol granisi benim uyumun ortasını ottu atana nenet. Toktayın, toktayın, toktayın. Düşünmedim. Kanakası ki granisi sizi uyuzu ortasından ottu. Bana sonunda ortasını ottu. Sonunda spalni. Kazakistan'da tuvalet Özbekistan'da bu kaldı atağa dedi. Ya şu keşkorunu öt almayın, buna yerge öt almayın. Bildin mi? Pampers giyip yatam, bildin mi? Ya ispirapkı biraz mı yok be? Kanakası ki o Spalini Özbekistan'da, Hacathane Kazakistan'da. Buna şekere var vay, şekeresiyle keşkorunu sabaka koyup jiberedi bildin mi? Sonda özden kuğulam jiberedi sen. Sonda esinden çıkadı ki polni tuvalete gerekmez bildin mi? Koke, bizde saat 8'den keyin çekereni yapadı, devletli kanunu var. Sen ne, garışo kötürüp yürüyen başında? Bana. Davay, spravka vereyim. Almatat mına akelem koy, mal akelem, Kıtay'da mal akelem. Mına bildin mi? Benim magazinim var koy. Kayırda var magaziniz? Üyümde, üyümde magazini var. Mını malını akep, mına men Kazakistan'ın Almatat'ını akelem de, menin üyüm Özbekistan'a koy. Mına mına şeyde. O, Özbekistan'da. Skalat Özbekistan'da koy. Rastamoşu akıl Özbekistan'a koyan, bildin mi? Onu satış gerek koy. Hop. Satışın Kazakistan'da satam, yine rastamoşu akıl amatana. Vay aynalayın, aytsam şamaysın. Men katınımını iki ret Özbekistan'a akeldim. İki ret rastamoşka kıldım katınımını, bildin mi? Mını şerge geldi. Davay spravka ver. Spravkanı ben bir almayayım ben sizge. Bilesin. Sizi işiniz cüdeyem ağır eken. Buna abdan uğurganış gerek. Cüde kup hüccetler toplaş gerek. Ben başlı olabilen geplaşışım gerek. Ya altı aydın beri cürpün var. Sonunda kol koyup işi ver şip oldu. Ya kol koyamayım ben koke. Huda halasa. Kengi sefer ki gelirler. Yine bir maslak atacağım. Çıkın çıkın koke. Çıkın çıkın koke çıkın. Koyup belirse koymaydı bu arayı. Tavva kıldım ey. Adamla kızı. Darro kese kol koyu var vurarken de ya. Biz ne bittu? Buğday satı oturup biz. Hey gülüm kana. Hatta göre. Ye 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 ye. Ye ye. Abid Agzamovich. Assalomu alaykum. O sizni ko'radigan kim bor ekan u? Assalomu alaykum. Hay, nechu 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 nechu. Ye ye ye. Gul ko'tarib qopsiz. Shikolatam oldim, bolla yeb qo'yibdi. Gul sizga. Tushunmadim. Bu gul menga nima sababdan bu gul menga? Axir bugun bayram. Bayram? Hada. Qanaqa bayram? Yubiley. Yubiley? Yubiley, bugun yubiley. Qanaqa yubiley? Siz oldingizga 125-chi marta kelyapman. Men uchun bu bayram. Voy, kuruqli data. Darro 125-chi marotaba bo'ldimi? 7 yil o'tdi-ya, 7 yil. Bitta qo'l qo'yishdim, qarang. Darro 7 yil ham o'tib ketdimi? Birinchi kelganimda yoshingiz, chochingiz qop-qora edi. Ha? 7 yil bo'shaga gul olib keldim. Gul uchun katta rahmat. Xudo xolasa, sizga shu bugun Obid Agzamovich yubiley munosabati bilan qo'l qo'yib beraman. Agar aniq o'zichi. Menga qarang. O'zi ochmatgan narsam katta emas, sartarosh xona. To'rtta devor, anu sayz pichat butga bor gaz sotadigan, o'shaning ichini to'g'irlab qo'yganmi, shu qo'l qo'ysiz ochib yuboraman. Suv puli o'tganmi ichiga? Yo'q, mahallaniki, soqol oladi faqat.
Çeneydi su akırıp koyamız buldu. Uraka kotta joyamaz. Kol koyu var işinde. Buldu. Kana hamla hücretler alıp geldim. Buldu yedim. Bugün yok hiç ki ilacı yok. Kana kana kana. Hamas var. Kana kana kana. Kana kana kana. Kana hücret çöktü bana. Kana kana kana. Kana Hani bir çekeden karıyım ben. Tuğul geldiğiniz hakkıda. Tuğul geldiğiniz hakkıda hüccet izi. Vay bar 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 bar. Bana tuğul geldiğim hakkıda bana. Bana hüccet bana karıyım. Birinci raddomda tuğul gelmem bana. Raddomu Gülavuracı'dan sprapke omakçıydım ulu gitken eken. Zam Gülavuracı kol koy birdi. Korumaken bana lekşin tuğul gelmem Toşkent'e dedi. Birinci raddomu bana şu hazır turgen coymaz. Halkla dostluğu sarayın onları bu geldiği hakkıda saray direktörü Mirza'nı varken de sprapke bana. Gördünüz mü? Peki bana kimliğini kesken doya hakkında sprap kemana. Doyanı rasta kesim doyalıgı doğrusu da iriden sprap kemana. Maladez, maladez, maladez. Hayır ben. Hiç kaysi bir adam siz çelik mundaka hüccet yığmagan. Pişip gittim yetti yıl ki. Pişip gittim. Maladez. Bugün kul koy verim ha kuda halı sen. Abi takzamış. Bilesin mi? Bana bir yerde otayız ulgenliği hakkında bir an bir hüccet kurtulmagan. Var var var. Karamadiz de yakışı karamadiz. Bana bir yerde otam ulgenliği hakkında doktordan sprapke. Doktorun rasta kesim doktorluğu hakkında. Ben ise ahlıdan sprapke maalesef kılıçtı. Bana bu otam kumulgenliği hakkında gurkudan sprapke. Bana bu mazar resmi bana. Güzel yakışı. Ben bir gurke onu hakiki gurke olu ki doğrusu da. O nasıl yaz verdi kol koyuş bilmezse ki bana kuş barmağını basken bana. Otakas bugün de bu. Bana siz mazarlığa barıp kursatmam ki ne var. Güzel yakışı. Caykop neyken caykop. Güzel yakışı. Otayız hakkında malumat borarken. Var var. Bana bir de karen abı takzamış. Hoş. Dedengi dodayız eken. Dodayız mı? Doda. Bu ve bu veyiz. Bu veyiz uruşta hizmet kıyken eken leyo. Ooo kattı ucayın kıyken le. Şu hakkında malumat yok o. Var var. Bu veyiz uruşta uligen eken le. Şu qayerga ko'milgan shu? Voy men qayoqqa yo'qib ketdim 3 yil, aka. 3 yil oldin shu savolni beramiz. Borib keldim bu Germaniyaga. Yo'q. Voy dodam otib o'ldirgan nemislardan spravka olib keldim. Mana, xotinlar yozib berdi. Seni bu yer o'ldirgan deb. Voy aka, Germaniya elchisini o'zidan spravka oldim. Bu men shotlaga kelib jang qilgan degan mana. Okaxon nima deb? Voz bekor yuribman. Endi 3 yil Germaniyaga borgan bo'lsangiz. Yo, borib qaytib keldim biroq. Ha, bu chet tilini ham o'rgangan bo'lsangiz kerak. Chet tilini bilmasligim haqida mana maktab o'qituvchimdan spravka. 2 olganman, postoyanniy. Mana shu spravka bor. Bilardim shuni so'rashingiz, qarang, sezamanda. Yes. Yes. Chet elga chiqqaningiz haqida ham. Yo, yo, bor, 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 bor. Bormi? Hozir-hozir chet elga chiqmaganligim haqida Amerikadan spravka. New Yorkda tirishlik qotgan bolalar berib yubordi mana. Mana bu Koreyadan, hozir ko'pchilik yo'da ham ishlayapti, bormaganligim haqida. Bor edi, hozir to'xtatib turing, hozir-hozir. Hammasini to'g'irlab kelganman aka. Umuman ko'chaga kam chiqishim haqida mahalla komissiyasidan spravka bor mana. Juda yaxshi. Saro kasalligingiz haqida. Bor, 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 bor. Hozir, hozir aka, hozir xabara. Saro kasal bo'lmaganligim haqida saro kasal banisasini Gilavrachidan spravka. Gilavrachi o'zi saro bo'lmaganligi haqida. Juda yaxshi. Tasroq vrachlar qo'l qo'yib berdi. Sarv bo'lmaganlar hech qachon. Qizamiqqa ham oldingizmi? Qarshi qizamiqqa. Bor, bor, qizamiq bo'lmaganligi haqida qizamiq uchiladan spravka. Juda yaxshi. Mana aka, mana aka. Ikkita spravka bor, qizamiq bo'lmagan mana. Juda yaxshi. Bir oyda necha marta cho'milishingiz haqida ham spravka. Ilgari hammomda cho'miladim. Hozir restoran bo'lib ketdi Pionerskiyda. O'sha yerdan olib keldim spravka. Hozir hammomga kelmayapti degan. Juda yaxshi. Endi uyda har kun desam maqtanish bo'ladi. Kunora cho'milishim haqida xotinimdan spravka mana. Juda yaxshi. Maladez, maladez. Mana bu xotiningizning rasmlari bo'lsa kerak. Ha, o'zlari, o'zlari. Rostakasim xotinimligi to'g'risida ham qizlarimdan spravka bor. Ha, bormi? Bor, bor. Hammasini olib kelganman aka. Nima deyapsiz? Pishib ketdimi aka? Pishib ketdimi? Juda yaxshi, juda yaxshi. Mana, mana, mana. Maladez, maladez. Bo'ldimi? Men qo'l qo'yaman, xudo xolasa. Bo'ldi, akin. Bismillahir rahmonir rahim. Hozir sizga qo'l qo'y, lekin obijon bilasizmi? Bu yerda meni ham tepamda boshliqlar bor-da. Xo'p, xo'p. Mana hozir televizorni ko'rayotgan bo'lsangiz, butun hamma yoqda nima haqida gapirishyapti? Parranda gripp haqida gapirishyapti. Voy baraka toping. Ptichi gripp. Ptichi gripp. Ha, boshlovda so'rab qolsam nima deyman? To'g'ri. 70 gradusda qaynatsa yesa bo'lar ekan. Men umuman parranda emasligim haqida spravka olib kelganman. Mana. Mani osmonda uchmaganligim haqida mana alohida spravka. Parranda emasligim, men qassobdan spravka, meni yeb bo'lmasligi to'g'risida. Grip tezi ham meni yeb bo'lmaydi xullas. Zararim yo'q demoqchiman. Ha, juda yaxshi, juda yaxshi. Bo'ldi deb aka. O'ylanganingiz haqida bor, bolalaringiz haqida bor. Bor, bor, bor. Hammasi bor, xo'sh, xo'sh. Bolalarim haqida bor, hozir aka, mayda ikkita spravka bor. Shuni oling. Qani, olingchi. Qo'shnimi bolalari, meni bolalarim emasligi haqida spravka mana. Voy, maladez. Qo'shnim o'zi yozib berdi, o'zim bolalar. Maladez, maladez. Ikkala qo'shni olganman, men bu yo'q tarafdagi qo'shnimniki mana.
İşte hem yaxşı. Mana deman ekan. Obid Akzamovich, mana bu yerda qarang. Sizni tarjimai holingiz yozilgan ekan. Ko'rasizmi mana shu tarjimai holmi? Asomov Obid Akzamovich 63-yilda tug'ilgan o'zbek. Mana qarang, tagida jinsi degan joyi bor. Jinsi, ha, jinsi. Ruschasiga pol deydi. Pol, pol. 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 Ana shu joyiga mana chizilmagan tegi. Erkakmi bu, ayolmi? Mana xudo biladi. Boshliqlar so'rasa men nima deyman? Bu ayol kishining hujjatimi? Mana uchga shuna chizib qo'ying, mush degan joyga chizib qo'ying bo'ldi. Yo, to'g'ri-yu. Yuqorida boshliq tekshirayotganda men chizganimni bilib qolsa, keyin menga gap tegadi, Obijon. Beringda o'zim chizib qo'ying. Yo, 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 yo. Bunga hujjat kerak, hujjat. Shuni tasdiqlaydigan hujjat kerak. Ya, endi oshib ketdi shu erkakman mana. Yo, men erkakligingizga shubha qilmayman. Yo, erkakman mana, qarang, erkakman, voy. Siz mendan yana xafa bo'lsang, men erkakligingizga shubha qilmayman. Aka, cherizdan soqol olaman, erkakman. Yo, soqol olgan bilan hamma erkak kishi bo'lib qolmaydi. Baraka top ko'r. Chizib qo'ying, shundan chizib qo'ying. Yo, chizib qo'yish uchun hujjat kerak, hujjat. Boshliqlarga nima? Albatta. Hujjat, ha? Albatta, albatta. Hozir men sizga hujjat topaman. Yo, yo, hey, hey, hey. Hujjat. Ey, qaysi bitta hujjat bor edi? Voy, voy. Mana. Bilardim shuni ham so'rashingiz. Urolikdan spravka erkakligim to'g'risida. Tegida urolikki o'zini erkakligi to'g'risida samidan spravka. Voy, malades. Bo'ldi, qo'l qo'yaman. Har tugra. Bo'ldi, qo'l qo'yaman, xudo xolisa. Bo'ldi endi. Obijon, qo'lingizda nimadir yaltiradi. Hozir mana hujjatni tashlaganman. Soat. Soat. Shu yerda o'zimiz magazindan olgan emas, spravkasi bor. Ko'rsatingmi? Iloji bo'lsa. Soat, soat. Seiko, Yaponiyaniki. Yaponlarning o'zi yozib bergan spravka. Mana normalni. Ishlayapti mana. Necha bo'pti soatingiz? Soat. 6dan 14 ta akajon. 6dan 14. Maladis. Eh, Obijon, meni qabul vaqtim 6 gacha 10 minut o'tib ketibdi, Obijon. Xudo xolisa, ertaga kelasiz, o'rtoq. Bugun astoydil qo'l qo'yib beraman dedim sizga. Qarang, 10 minut o'tib ketdi, boshliqlar urishadi, boshliqlar. 10 minut o'tib ketdi qabul vaqtimdan. Qara, marhamat. Nimaga qarang? Siz noto'g'ri ish qilyapsiz hozir. Nimaga noto'g'ri ish qilyapsiz? Noto'g'ri ish qilyapsiz. Nimaga noto'g'ri ish qilaman? Mani, mani spravkam bor. Qanaqa spravka? Soatim buzuqligi to'g'risida. Baribir 10 minutga kechga qoldingiz, Obijon. Ertaga shu spravkani olib kelsangiz, bir boshqatdan o'ylashib ko'ramiz. Sog' bo'ling. Menga qarang. Menga qarang. Buna qabul olmaydi aka. Hammasini to'g'irlab kelganman. Azizlar, o'zbek estrada osmonida yorqin yulduz bo'lib porlab turgan xonandalarimiz juda ham yor. Bugun muhtasham xalqlar do'stligi saroyida yig'ilgan barcha kulgi muxlislarini chiroyli qo'shiq muxlislarni shod etaman deb sahna orqasida tayyor bo'lib turgan sevimli xonandamiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist G'iyos Boytoyevni kutib olasizlar. G'iyos Boytoyev. Qayerdan oldi yuragimga muhabbat kuyini solding Boy chechagim qora qosh boy chechagim yulduzlarda sochilgan boy chechagim Boy chechagim qora qosh boy chechagim yulduzlarda sochilgan boy chechagim Chiroyingni ko'rib suyib qoldim qo'lim yetmay o'zing kuyib qoldim Chiroyingni ko'rib suyib suyib qoldim qo'lim yetmay o'zing Kuyup-kuyup kaldım
sochlaringni taraydi shamol havoningni o'pib qorlar erib sochlaringni taraydi shamol havoningni o'pib qorlar erib osta hayron boqqanda oy senga men turibman charas kunda yekib osta hayron boqqanda oy senga men turibman charas kunda yekib Boy chechagim qarab qosh, boy chechagim Yulduzlarda sochilgan, boy chechagim Boy chechagim qarab qosh, boy chechagim Yulduzlarda sochilgan, boy chechagim Chiroyingni ko'ribman, suyib qoldim Qo'lim yetmay o'zingga, kuyib qoldim Chiroyingni ko'ribman, suyib suyib qoldim Qo'lim yetmay o'zingga, kuyib kuyib qoldim Chiroyingni ko'ribman, suyib suyib qoldim Qo'lim yetmay o'zingga Kuyup kuyup kaldım Şirayını körüp men Süyüp süyüp kaldım Kolum yetmey özenge Kolum yetmey özenge Kolum yetmey özenge Kuyup kuyup kaldım Sağ olun Tak tak Так, снимай, снимай. Вот ребенка снимай, так, Гиоса снимай, так, Байтаев, молодец, молодец. Цветы возьми, цветы возьми. Иди, ты слепой, слеп, все. Уходим, уходим, быстро, быстро, площадка на тазара пуэлляр. Так, камера, сюда, камера. Камера вот сюда. Так, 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 все. Ну, камера белая, яхши. Наряды, кита камера, все нормально. Так, ребята, начинаем. Так, полакет очки, ники, маги, бер, да, еще мало корм, я птю. Это режиссер Боган Накашки, так, Маша. Так, вот здесь, стой. Вот здесь, вот здесь. Ага. Так. Азиз Дустляр. А у вас мы? Ну, снимай, ну, начали, да? Азиз Дустляр. Куни кетча. Слушай, там народ, ты что показываешь? Я тебе покажу крупный. Отсюда снимай, сбоку. Тоже мне. Филини. Азиз Дустляр. Kuni kecha mamlakatimizda yana bir quvonchli voqea yuz berdi. Baxtli yamoqchi nomli lotereya sotuvga chiqdi. Qarsa yurtdoshlar. Lotereyamizda 32 ta Nexia, 28 ta Matiz, 4 ta Damas, 2 ta asfalt tekislaydigan mashina, 5 ta xalatellik va 22 ta bolalarning qarshoqi bor. Mana qarang, kecha chiqdi lotereya. Hozirgina birinchi yutuq egasini topdik. Birinchi Nexia'ni egasi Tosh Temir aka. Kutib olinglar. Tosh Temir aka marhamat. Qarshilar ostidan Tosh Temir aka. Birinchi Nexia'ni egasi. Keling Tosh Temir aka. Keling. Assalomu alaykum. Tosh Temir aka. Keling, yaxshimisiz? O'zingizni tanishtiring. Tosh Temir aka. Marhamat. Tanishtir bo'ldingiz-u. Endi yana Tosh Temir aka deyman. Ya Tosh Temir aka tushmadi. Siz o'zingizni yaqinroq tanishtiring, tomoshabinga yaqinroq. Yaqinroq tanishtiring. Kuda, kut. Qayerga ketyapsiz? Yaqinroq tanishtirib qo'y. Tosh Temir aka, stop. Bu chota snimaysh. Buni odam olish kerak. Tosh Temir aka, siz tushuning. Yaqinroq tanishtiring degani buni yoniga boring degani emas. O'zingizni tanishtiring, o'zingiz kimsiz, qanaqasiz? Tushunyapsizmi? Tosh Temir aka, ya'ni hali o'zingizni tanishtiring, no. Давай, boshqalar. Motor tish bilan aytadi. 1 2 3. Motor boshladik. Men qaysidir yili roddomda tug'ilganman. Doyamni tanimayman. Hamshirani qo'ldan tushib ketgan ekanman. Keyin glavrach bo'lmaydi degan ekan. Yo, yashab ketdim. Hozir sezilmaydi. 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 Sezilmeydi. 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 Stop! Tosh Temir aka, familiyangiz nimadi? Ergashim. Ergashim. Nimalarni gapiryapsiz to'tiqushga o'xshab? Siz axir siz mana yozib qo'yib Tosh Temir Ergashim. Raddomda tug'ilgansizmi? Nima keragi bor? Toyani qo'ldan tushib ketgansizmi? Mana nech birli ishim bor? Siz hali o'zingizni, masalan, qayerda tug'ilgansiz? Uy joylaringiz Yaxshilab tanishtiring. Motor deganda keyin o'tatsiz desimay. Tak, davay. Motor deganda keyin boshlaysiz. Tak, 1 2 3. Motor. Boshlang. Men Tosh Temir Ergashim, Uchtepa tumani, Dadil ko'cha 15-chi uyda yashayman. Mana shu uyimizda 8 dan
10 odam bo'ladi. Uyda 4 ta qutilgan itim bor. Itlarimni qo'yib yuboraman. Ovora bo'lmanglar. Stop! Ha. Mana nech birli ishim bor siz itlaringiz bilan. Esiz joydan bo'lsa. Daimo pagalamayadin ras. Hoydi. Ko'rsin operator jahli chiqib. Yo'q, hali nima kerak bor? Itlarim bor, uyda odam bor, nima kerak bor bu gaplar? Yo, endi mashina yutganimdan keyin o'g'ri-po'g'irlik bo'lsa, odam bor deb oldindan aytib qo'yibmanda. Yo, mashinaga o'g'ri kelib qolsa-chi? Tosh Temir aka, siz mashina yutgansiz. Qani mashina? Qani yutgansiz-da? Bu reklama, tushunasizmi, reklama, siz kulib turishingiz kerak. Aptizga qaraganda xuddi asfalt mashina bosib ketgan o'xshaydi. Sal tirjaying, siz mashina yutgansiz, tushunasizmi? Kuling, qani bir tirjaying qara. Yaxshilar. Ana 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 mana mashinaga kayfiyatda, mashinaga kayfiyatda gapirishingiz kerak. Qani motor deganimdan keyin kamera, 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 avvalman gapiraman, avvalman gapiraman. Ketimdan siz gapirasiz. Azizlar, baxtli yamoqchi lotereyasining birinchi sohibi biz kutgan inson, birinchi g'olibimiz Tosh Temir aka. Marhamat, Tosh Temir aka, boshlang. Yo, men nima deyman endi, voy. Stop! Tosh Temir aka, xursand bo'ling. Hech xursand bo'lganmisiz umringizda? Umuman xursand bo'lgan emasman men. Bo'lishi mumkin emas, shuncha yoshga kirib xursand bo'lmaganmisiz? Bir xursand bo'ling. Masalan, hech eslang, eslang. Esladim. Xo'sh, es bilaman. Yo 4 yosh yo 3 yosh. Ha. Shunda dodam menga duxoba ishtonga berganlar. O'shandirmasa xursand bo'lganman. Ana, ana shuni hozir ko'rsatib berasiz. O'sha bolalikdagi beg'ubor xursandchilik. Simayim, demak Tosh Temir aka, siz xursandsiz. Tasavvur qiling, hozir o'sha 4 yoshingizdasiz, o'sha ishtondasiz. Xursandsiz, qani, ko'rsating. Motor, motor Simayim, Simayim. Suray. Nimani so'rayman? Nasvoy so'ramaysizmi? Qanaqa nosvoy? Apshu, dedi-yu. Buni nima qilganingiz bu Tosh Temir aka? Birinchi o'zingiz nosvoy. Menga qarang, qanaqa kallangiz bormi siz o'zi qanaqa nosvoy? Doimo pagalamayadin ras. Uyti. Uf, qon qivar desa, nosvoyga balo bormi? Voy, bitta hammasi yozilgan edi-yu. Qani assistent, gide assistent. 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 Yozdes. Menga qara. Nima qilib yuribsan sen? Buni bolalari qani, kampiri qani? O'zi keldi. Qani bolalaringiz qani? Men o'ylanmaganman. A ssenariyda yozilgan bolalari bilan tirjayib turish kerak. Xotini bo'lishga top mana, o'tirdi shuncha odam. Bekorchilik ko'p, qopchiq, qopchiq. Cho'ch pastga tez bo'l. Bular tekinga chiqmaydi. Pul beramiz, 5000 beramiz o'rtalar. Bermagan nomard. Qopchiq, qopchiq, davay. Tez bo'l. 5000. Ana pul, ber. Qopchiq. Top, qara, bolalar chiqadi. Mana mana shapkalinglar qopchiq mana. Chiroyli bolalarga berib yuboring bolalaringizni 5000 dan 10000 beramiz. Chiqarib yuboring, chiqarib yuboring. Bu yoqqa chiq, bu yoqqa chiq. Kel qo'rqma, chiq. Chiq bolam, olinglar mana. Salom tur bolam. Kel, ko'p ko'p bolalik bo'lsa ishonarli bo'lar. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar, hop deb tursanglar bo'ldi, kelinglar. Ayga shay. Bola qilinglik, atesh mana des bo'ladi. Sho Mahmud bo'ldi, xudo xolash. Ko'chada haykal bor, xuddi o'zi. Mana shu bolalar hamma yerda turib turasizlar, xo'p? Turib ol yoningga. Mana shu odam seni otang. Kel. Bolam, pul nimalar qilib yeydi, bolajonim? O'tarasizlar. Mana qarang, shu kichkinani ham 5000 olsin deb chiqarib yubordi onasi. Ishonib, pul kerakda hammaga. Men o'rgatayin bu tekisni. Tekis nima bo'lish kerak, gapir. Ha, o'rgat, otaxon. Tak, bolalar, sal orqaroq o'tinglar. Tirjayinglar, tirjayinglar, mashina yetkansizlar. O'sha Nexia emas, Damas'ga o'tamiz. Sig'maydi bolalar Nexia'ga. Damas yutdik, Damas. Rejissor motor deyish bilan bunaqa deysiz. Nima deysiz? Sizga pul kerakmi? Muammosiz. O'chir. U reklamani olib olganmiz, jinni. Tanibamiz o'zi. Ha, esladim, esladim. Bunaqa deysiz, bunaqa. Motor deyishni aytasiz. Men Eshonim Bahodir. Alayski bozor. Eshonim Bahodir ko'karib chiqdi o'sha. Ne, stoyna mesti, ha? Qakoy Eshonim Bahodir, kallang bormi o'zi? Mana hammasi yozilgan-u. Xo'sh, ha mana, mana mana, otaxon mana. Siz so'zlaringiz. Bolalar, kulinglar qani, kulinglar qani. Kul salam kul, voy mana des. 5000 kajon. Kul kul kul. Tirjay, tirjay. Ha, ishlash kerak 5000 uchun. Otaxon mana siz so'zlaringiz. Mana siz so'zlaringiz. Men juda baxtiyorman. Chunki og'ir kunlarimda qanotli prokladkalardan foydalan. Oy, oy. Yo, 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 yo. Ich
что ты читаешь? Я не понял, что за прокладки за какие? Другой надо. У башка реклама, и у нас будет, как кетя. Я бью машина, реки после говорю, прокладки два, ты. А, бью, бью, дейка. Я другой читаю. Бью, дейка, мэна. Мэна, хари, отохан, ищет мали, мэна. Мен таш темир ергашев, ирталап кокча базарыга чықтым. Yo'l-yo'lakay baxtimni sinab ko'rish uchun ikki dona baxtli yamoqchi lotereyasini oldim. Omadni qarangki, Nexia mashinasini egasi bo'ldim va ro'zg'orimdagi teshiklarni yamadim. Kimda kim boy bo'lmoqchi, o'ynang baxtli yamoqchi. Mana shu joyini baravar etamiz mana. Bolalar, yodlayveramiz qani. Kimda kim boy bo'lmoqchi, o'ynang baxtli yamoqchi. Qani baravar ketib ko'ramiz. Ha, kimda kim Boy bo'lmoqchi, o'ynagan bo'lmoqchi. Bo'lmadi, normal. Tak, otaxon. Demak, kelishdiga boshladik. Motor, stoy ustida, do'st. Demak, nachali poyxali tak. Tak, ketdik mana. Hozir demak, tekstni yodlagansiz-a? Toshdemir aka, boshlang. Motor, stimayim, bolalar kulamiz. Boshlang. Ketdi. Men Toshdemir Ergashev ertalab vaqtli turib Ko'kcha bozoriga ketayotgan edim. Yo'llar o'ng'ur cho'ng'ur bo'lib yotdi. Shu baxtli yamoqchi deysanlar, yo'lni yamab qo'ysalaring bo'lmaydimi? Cho'ng gavarit. Otaxon! Kallas joydami? 5 mingdan jotta 30 ming turibdi hozir. Sizga bergan 30 mingingiz 60 ming, operator 150 ming. Siz joydami kapanga do'qimoqchimiz? Uydiyatsiz uda. Jinroq ham bo'lmaysiz. Otam, o'ng'ur cho'ng'ur gapirmang iltimos. Umuman, o'ng'ur cho'ng'ur haqida gapirmang, xo'pmi? O'ng'ir cho'ng'ir ni pirchom. Boshqada, istimayo. Motor 1 2 3. Ketdik, aha. Men Toshdemir Ergashev ertalab vaqtli turib Ko'kcha bozoriga ketayotgan edim. O'ng'ir cho'ng'ir to'g'risida umuman gapirmoqchi emasman. Turing. Stop! Nima deganingiz umuman gapirmoqchi emasman, gapirib bo'ldingiz-ku. Qotaxon. Qanaqasi bu lotereya o'ynagani ketyotdingiz, tushunasizmi? Prijom tut o'ng'ir cho'ng'ir. Boshqata. Motor, snimayim. Ketdik. Men Toshdemir Ergashev ertalab vaqtli turib Ko'kcha bozoriga nimaga ketyotgandim? Stop! Plyonka tomon bo'lmadi, otaxon, bu yotibdi bechora dumalab. Lotereya o'ynagani ketyotdingiz, boshqata. Nachali. Men Toshdemir Ergashev ertalab vaqtli turib Ko'kcha bozoriga lotereya o'ynagani ketayotgan edim. Yo'llar tekis, ravon, danay botadigan joy yo'q. Ha dedim, bittamta katta lotereya o'ynagani kelsa kerak dedim. Ey, nima dedi? Stop! Otaxon, meni osasiz, sizni o'ldiryapsiz. Umuman gapirmang yo'llar haqida. Mana Ko'kcha bozori tasavvur qiling, otaxon, Ko'kcha bozori bilasizmi? Qanaqa mana bozordan kirdik. Ichida nima bor bozorda? Ko'kcha bozorda nima bor? Chap tomonda qatuqlar sotadi. Yashang, ana chap tomonda qatuqlar sotadi, yashang. O'ng tarafda nima sotadi? Lotereya sotadi. Yashang, lotereya sotadi. Lotereyani kim sotadi? Bitta g'ilay bola sotadi. Tushib tut g'ilay bola. Mana g'ilay bolani 40 tashib, shuchatgacha gapiring. Motor, snimayim, vreme idyot. Otaxon, iltimos, bolalar charchab ketdi, tez gapiring. Ketdik. Siz Toshdemir motor deyishim bilan. Aha, hozir. Aha, tek atovda. Tak, motor deyman boshlaymiz. Tak, ketdik mana hozir. Motor deymanda boshlaysiz. Motor! Men Toshdemir Ergashev ertalab vaqtli turib Ko'kcha bozoriga bordim. Chap tomonda qatuq qurt sotyapti, qaymoq sotyapti. O'ng tomonda g'ilay bola lotereya sotyapti. Lotereyani itam olayotgan yo'q. Stop! Kalla! Voy otaxon! 30 sekund ketadi-ya, 30 sekund! При чем тут ит вообще? O'zim sabaga olib qoldim hozir. Otaxon, yaxshilab, kayfiyat bilan mana bozorga kirdingiz. Chap qo'lda qatuv, o'ng qo'lda haligi ana pulni ko'ring, ana ha, o'ng qo'lda haligi lotereya sotyapti. Ana shuni gapiring, ana bosqatdan. Ketdik, mazor, snimay, pasildira, snimay. Sho, hayxale. Men Ko'kcha bozoriga bordim. Ertalab vaqtli borsam, o'ng tomonda qatuq sut qaymoq sotyapti. O'ng tomonda lotereya sotyapti. Lotereyani kim oladi? Lotereyani kim oladi? Jinni ham olmaydi. Ey,
Hiç babası ahırını ettin, ahırını ettin. Snimay, basit bir razı, snimay. Mantaj, mantajı doğru bırak. Gittik. Kimdi? Kim ki? Harip bulmakçı, oynayın. Bahli yamakçı. Oy, oy. Oy, estağfurullah. Nima? Oy, doktoru. Bu cinne khanada bolla nima qotdi? Ha, davolib bu yoqqa o'tib nima qilasanlar? Ko'chada o'ynamaysanlar, palak. Oy! Voy, sen mana xonamdagi kamerani qatdan olding. Anova berdi, anova berdi. Voy, bilasan buni ish bildirishini? Yo'q. Voy, kallang qursin, san chimdini? Darro tez olib bordi. Obar. Ertaga berasizmi? Beraman, beraman, ertaga beraman. Aqlli bola bo'lsang, ertaga beraman, albatta beraman shuning uchun. G'ish va tosh kinosini olamiz. Nimani olasan? G'ish va tosh kinosini. Yo, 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 mayqa urush-urush kino olamiz. Xo'pmi? Men o'zim bosh rolda o'ynayman. Bor, tez, obar tasha. Et talakat. Bu balnisa emas bu, bu. Bu nima? Hey, sala nima qilib turibsan dedim. Bizda detskiy adilinglar yo'q. Cho'z ko'char davolar orqasiga o'tlaring. Hammang nima qilib chiqib olding bu yerga? Ye. Ye, ahmoq. Qani uni kichkinang. Kichkinang qani? Ho, kichkinang qani deyapman. Qani kichkina? Ani rep. Bu yaqki. Yaqki, yaqki men oldim kechop. Tez yaqki. Kechirasiz doktor, kechirasiz doktor. Palakat hamma janjalni sen boshlagansan. Doktor kechirasiz. Uzr. Anu boshladi, anu boshladi. Balni seni oyoq osti qiladigan sansan. Yo'q, men bu boshladim. O, palakat. O, menga qara. Nima qilyapsanlar bu yerda? Nima qilyapsanlar? Ana anoyetdi, lateral o'yinlu dedi. Televizorda hammayoqda lateral, o'shanga biz ham o'yinlu dedi. Sen nechinchi palatasansan? 6-chida. 6-chi palatadanmisan? 6-chi palata. Palakat, men sanichi 78-chi palataga o'tkazib yuboraman. Bir dodingni ko'r. Yo'q, o'tmayman. Sen nechinchi palatadansan? Men 18-chi palatadanman. Oy, menga qara. Bu yerda nima qilyapsanlar? Butun balnisani oyoq boshingga ko'tarib nima qilyapsanlar? Ana yangi lotereya o'ylab topdi o'zimizcha baxtli yamoqchi degan. O'sha lotereya o'ylayapmiz. Qani qolgan 3-tadan yana bordi 3-tadan qani? Nariga hovlida ular. Bittasi manba ana pul kerakmi muammosiz. Oo. 3-tasi nari hovlida ular ham lotereya o'ynayapti. A shu palakat lotereya o'ynayotgan ekan sanlar. A shuni bitta joyda o'ynasalaring bo'lmaydimi? Men qidirib yurmayman. Yo'q, doktor bizaniki baxtli yamoqchi. Ularniki ularniki baxtli voqea boshqa-boshqa latere. Nomi ham boshqa-boshqa bularnikini. Ha? Ha shuni baribir farqi nima latere ekan? Bitta joyda o'ynayveringlaring. Yo'q, xo'jayinlar boshqa-boshqa-da, doktor. Menga qara, ho, kichkina. Sen borginda tez ukolingni olgin, tushundingmi? Yo'qol bu yerdan. Yo'qol tez. Xo'p, xo'p. Xo'p, doktor. Senga uyat emasmi, ha? Ho'kizday cholsan. Ha, 70 ga chiqib ham aqling yetmaydi. Mana buni qara. O, diplomat. Sen nima qilsan bu yerda? Lotereya sotyapman. Bor, tez ukolingni ollaring. Keyin tixichas. Voy, palakat. Anqara. Yo, bularku jinni. Sizlarga nima bo'lgan? Bularniku men davolab olaman. Sizlar ham o'zingizlarni bir doktorga ko'rsatinglar. Keyin bir kelsanglar, atelni palata qilib beraman. Ey rahmat, mana shunaqasi ham bo'lar ekan. Rahmat, rosa qarsay chaldinglar, ming rahmat. Iloyim, qarsay chalgan odam ertaga ertalab vohli 100 dollar pul topasi iloyim. Topib bo'psiz sinim. Qaysi durrak 100 dollar tashiydi ertalab o'ylamaysizmi? Bizani ayollarga pul desa bo'ldi, gide deydi, gide. Zo'r biz ayollarimiz sog' bo'lsin. Dunyoda sizlardan go'zal, sizlardan aqlligi dunyoda yo'q. Qarang, mana shu konsertga kelsa ham, to'yga kelsa ham bir o'zi kelmaydi, baraka topkin. To'rtta bolasini yetaklab keladi deb qo'yib yuboradi. O'zi norin yeb o'tiradi. Bolasi keladi, ana buni abrong, mana abrong. Bor bo'linglar, sog' bo'linglar. Baribir sizlardan zo'ri, sizlardan chiroyligi, aqlligi dunyoda yo'q ekan. Sizlar borsizlar bizani mana shunaqa ko'rinishimiz ham yaxshi. Qarang, Xudoga shukr, chet elga chiqish juda oson bo'ldi. Ilgari chet elga chiqaman desangiz, bir yil oldin ariza yozardingiz. Agar borganlar biladi. Hozir bemalol bilet olasiz, tamam. Uchib borsangiz, o'sha to'zda 10 dollarga pechat qo'yib beradi. Vsyo. Chet elda juda ko'p o'zbek bor ekan. Germaniyada bor ekan, Amerikada bor ekan. Xoyishoning xoyishoman, Koreyada 800 ming o'zbek bor ekan. Yoqamni ushlab qoldim. Voy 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 voy. Endi aytib qo'yay. Koreys xalqi dunyoda ikkita narsani yemasa ekan xolos. Uchadiganlardan samolyotni yemasa ekan.
سودرال اوچلدن پویزی یه مزگن خونه است خوگه هتش واقع مجموع واقع قرد مرد خمه سر او رو را اگر لگن چیت الگه چکش آنسان چیت الگه خاضر اوزبیلارمز کب لیکن بیلی پویین چیت الگه بارگن اوزبینه ممند اجره تواسه بولارگن که این چیت الگه خالگن مگزین نالده 15 من ترسیز اوزبی کلارگن خورمیندک بیلارگن دی اون نگه قرنگ چیت الگه اگر من سوزم که ایشان مسیلر شو گروپ دن سر ارقارا قرار قالب قرسیز اوزبیل چیت الگه برخل یورازم هم داقی منه ایکی خواهد افتوبوس کور مگن دی برینچ خواهد که چخت اکینچ خواهد که چخت دی بایگی اکینچ خواهد که چخت کنه مینگ قوی پاس که چخت سبحان الله اله الله سبحان الله نمه ولده دیسه تیپه ده شو پریو دب ترد اوزبی حلقه جده بر قزق حلق دی برو یقلب چسه برینچی کتر میده قراب تراده قطن چشده بو دیده قطن چشده قطن چشده دیده qarang amerikada ketyapsa bir nima yonib qolgan ekanda ikki qavatli bir bino yonib qolgan ekan birinchisi ikkinchisiga qarab abdurayim yonishini qara chiroyliligini qara ya lo lo yonib yur borib ko'ramiz borsa bog'cha yonib qolgan ekan ikki qavatli bog'cha yonib qolgan ekan deb pajarniklar bolalarni olib chiqayotgan ekan abdurayim bularni miyasi yo'q deb amerikalarning miyasi yo'q bittadan olib chiqyapsan tepaga chiqqanda ikkinchi etajni oynasini sindirib bolalarni otib yuborib ushlab olaman davay deb bunisi ikkinchi etajga chiqib oynani sindirib bolalarni otayotganmish bunisi ushlayapti unisi otyapti bunisi ushlayapti endi amerika negrlar ham bor negr bolasini otib yuborgan ekan ushlab olib padaringga la'nat kuygalarini tashlamagin degan ekanda shunaqada nyu-yorkda amerikani kindigida restoranda ikkita o'zbek kofe ichib o'tirganmish mazza qilib kofe ichib o'tirgan ekan ofitsiant kelibdida izvinite вы из узбекистана o'zbek да debdi кто тебе сказал я сегодня прилетел в нью-йорк кто тебе сказал что я узбек деган ekan понимаете когда кофе пьют надо правой рукой кофе мешать debdi я какой разница правой рукой мешаю левой рукой мешаю нет разницы нету но обычно когда кофе мешают надо ложечкой мешать а вы пальцем мешаете понимаете ikkinchi restoranga kirib dedi yana kofe ichib o'tirgan ekan endi hammasi endi aytganini qilaman dedi yana kofe ichib o'tirsa ofitsiant kelib dedi извините вы из ташкента да debdi o'zbek да я кто тебе сказал вот правой рукой мешал понял да lo'shka mishal onasini emsin понял да кто тебе сказал что я узбек деган ekan понимаете вы все правильно сделали правой рукой мешали ложечкой мешали но обычно когда кофе пьют ложечку со стакана надо вынимать она у вас глаза лезет дорогой там uchinchi restoranga kirdi endi hech kim tanimaydi deb aytganlarini qilib kofe ichib o'tirgan ekan ofitsiant shundoq kelibdi qarab turib ну вот узбеки даже до америки добрались кто тебе сказал а кто вот правой рукой мешал вот ложка убрал кто тебе сказал что я узбек деган ekan вы все правильно сделали правой рукой мешали ложечку убрали но обычно когда ложку со стакана вынимают надо на стол ставить а вы в карман засунули деган ekan да mana shunaqa odatlarimiz ham borda germaniyada pivoxonaga kirib pivo ichsangiz o'nta pivoxonaga kirsangiz krujkasi 10 xil bo'ladida bizda germaniyada pivo ichib chiqib mehmonxonaga kelsam mehmonxonada ishoning ishonmay 1 litrlik krujka turibdi qayerdan olding desam boya shimimga tiqib keldim hech kim ko'rgani yo'q deydi qarang shunaqa odatlarimiz bor endi buni qarangki hozir bu yerda ayollarimiz bor erkaklarimiz bor mana aytinglarchi dunyoda kim ko'p ertak eshitadi bilasizlarmi dunyoda kim ko'p ertak eshitadi kim bola bo'lmagan gap bola chiroy ertak qiz bola ko'proq ertak eshitar ekan qiz bola katta bo'lguncha ertak eshitib katta bo'lar ekan turmushga chiqishdan oldin kuyov bola kelin bolaga rosa ertak aytar ekan sani hu yoqqa olib boraman sanga hu narsani olib beraman deb keyin umrini oxirigacha ishonaverar ekan mana dunyoda kim chiroyli uxlaydi bilasizlarmi kim chiroyli uxlaydi dunyoda kim yo'q ayol kishi emas yoemas yo'q bola emas bola degani kecha soat 10 dan ertalab soat 5 gacha ota onasiga xalaqit beradigan zot bo'ladi bu zot вот вот молодец erkak siz uka kechasi soat 2 dan ertalab 2 gacha uxlasangiz kerak a erkaklar juda chiroyli uxlaydi nejni uxlaydi agar ishonmasanglar mana bugun borib e'tibor beringlar erkaklar juda chiroyli uxlaydi mana bundoq qilib mana bir xillari gapirib ham qo'yadi tushida gapiradiganlari bor mana bundoq qilib
Adalat keling endi adalat. Payshanba bugun adalat. Matiz olib beraman adalat, tilli o'zi olib beraman adalat degan ekan, havo yetmay qopti deng. Ko'zini ochib qarasa, xotini bo'g'iyotgan ekan, ola qo'lingni ya bo'g'ib o'ldirasan. Nima yomonlik qildimsa, dadasi eding, kim bu adalat? Men siz bilan 20 yil umr kechirdim. Menga bir dostromol olib berganingiz yo'q. Adalatga Matiz olib beraman, tilli o'zi olib. Men aloq suradim. Erkaklar uxlaganda aloq suraydi, xo'pmi? Aloq suraganingiz yo'q, to'shni adalat dedingiz. Agar ertalabgacha adalat kimligini etsangiz, etdingiz. Bo'lmasa 4 ta bolani tashlab ketaman degan ekan. Eri qo'rqib ketib qopti. 4 ta bolani tashlab ketsa, 2 tasi bog'chaga boradi, 2 tasi maktabga chiqadi. Xotinini boshda yig'lab o'tirganmish. Adalat, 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 adalat. Padaringa la'nat, oti boshqacha edi-yu, adalat, adalat. Ertalabgacha, lekin ayollar bilib qo'yinglar, erkaklar любой situatsiyadan chiqib ketadi. Tongga yaqin qarasa, xotini noz uyqudayotgan ekan, eri xotinini quloqini tayiga bir uribdi-da, qanaqa qo'chqor aka? Kim o qo'chqor aka boy tamir qo'chqor aka deysan degan ekan. Endi xotini qo'rqib ketdi. Voy dadasi ros. Odam uxlaganda alaqsirar ekan. Ko'rdingizmi? Odam uxlaganda alaqsiraydi. Men hozir yotaman. Uxlab qolib saodat desam uyg'otmagin degan ekan-da. Ilohim sog' bo'linglar. Yuzingizdan tabassum arimasin. Ey boltaka. Qatora qarsay chalinglar, boltabay toshmatibga. Ana chalinglar. Boltakam zo'r san'atkor. Lekin men aytib qo'yishim kerak. Bugun sizlarga qiyin. 3 soat bitta joyda o'tirib kulishni o'zi bo'lmaydi, qiyin. Lekin bizni gapirayotgan hamma gaplarimiz hazil. Mana endi bolta saltalarga kulmasanglar ham bo'laveradi, chunki hali u yerda juda ko'p san'atkorlar bor. O'zi oxirgi paytda artist ko'payib ketdi, tavba qildim ey. 2 ta odamdan bittasi artist. Yaqinda men gazeta o'qib qoldim. Bilmayman, otini bilmayman, qaysidir gazeta o'qib qoldim. O'zbekistonda 320 mingta ashulachi bor ekan. Astagfirullah. Amir Temur voyskasi ham bunaqa ko'p bo'lgan emas. Men bu gapni nimaga boshlayapman? Bir akamiz 30 ming pulni cho'nchakka solib uydan chiqib ketyapsizlar. Bu yoqqa to'g'ri xalqlar do'stligi saroyiga qarab kelyapsizlar. Eshingizda xotinlar shartta ushlayapti. Xo'jam, yo'l bo'lsin, qaq ketyapsiz. Bugun xalqlar do'stligi saroyida rasa zo'r artist bo'lar ekan. G'iyos ashula etar ekan. Orasida anu Muazzam G'opurov o'ynar ekan. Orasida arabchaga varitela bo'lar ekan xotin. O'shanga ulpattilar bilan kirib bir maishat qilib dam olib kelmoqchi bo'lsa, hoy debdi xotini. Bola chaqani rizqi nasibasini qiyib 30 ming pulni o'sha xalqlar do'stligi saroyiga tashlab kelmoqchimisiz? A undan ko'ra 3 ming sim bering menga. Men o'zim Muazzam G'opurova bo'lib beraman uyda debdi. Desa eri ham mart ekan, men 3 ming debdi. Xotini ham erinmagan xotin ekan, ichkariga kirib mayta pullarni olib chiqib hovlida beliga ro'mollarni boylab olib arabchaga tanis jivatalarni boshlab yuboribdilar-ku. O jinnuni habluni habluni a chibri chibriya a chibri ayya oxiri uyni urib nafaslari og'ziga tiqilib gurs etib yerga yiqilib adasi qalay desa eri ham qarab turib, "Eh xotin, arzon narsa barva arzon de" degan ekan. Ilohim baxtimizga ayollarimiz sog' bo'lsin, bizlar erkaklarning pulini tejiydigan. Men gapimni boshlamoqchiman bir narsadan keyin. Mani bir og'aynim bor. Usta bola, slesser bola. Slesser bola, mana shu suv oqayotgan joylaringiz bo'lsa 6 sekund to'xtatib beradi. Agar yangi vanna almashtirmoqchi bo'lsangiz, uyda 2 minutda vannangizni almashtirib, issiq suv, sovuq suv, men qoyil qolaman ey. Shunaqangi qo'li gol usta bola haligi bola. Bechorani bu yil qishda ishi yurishmabdi-da. Bitta og'aynisi aql o'rgatibki, gazetga e'lon bergansan, ustachilik, slesserlik qilaman deb. Shunda ishing zo'r bo'lib ketatsa, bola gazetga e'lon bersa, palakatni qarang, gazetchilarning ko'ziga go'mucha chiqqanmi? Yo kayfda bo'lganmi? Bilmadim, nima bo'lgan? U bolaning e'lonini sapsen boshqa odamning e'lonining tagiga yopishtirib yuborishibdi. Endi u odam shunaqa e'lon berganki, uni birovga gapirish yo'qda tursin, o'qishga yuvalasiz. Men aytib beraman sizlarga e'lonni. E'lonni qarang, odam nima deb beryapti. Yoshidan qat'i nazar ayollar uchun massaj debdi-da, qovus ichiga viz nadim deb qo'yibdi. Oka deydi, mana hech narsadan xabarim yo'q deydi. Men uyda yonboshlab televizor ko'rib choy ichib yotdim deydi. Birdan telefon jiringlar deydi. Osam deydi, ovozlari qo'ng'iroqdek bir ayol. Kechirasiz. Xizmatingizdan qachon foydalansak bo'ladi, ukam debdi. Voy, xolasangiz hozir yetib boraman opam, yarim kecha shunchalik shoshilinchman. Ertaga abiddan keyin bora qoling. Atigi 7 ta zayabkam borsa, voy, 7 ta zayabkadan keyin seni boshim ko'ramanmi debdi. Voy, siz mani hali bilmaysiz. Men bir kundalab 15 talab, 20 talab klientlarni obsluga qilib tashlayman opam. Uni ustiga qo'shdim bechoraning eri yo'q, u iltimos qilgan, hamma yog'i oqiyotibdi. U yoq bu yog'ini tortib arog'ini ichib ketishim kerak. Desa, voy, sen hali menga uyimga ichib kelmoqchimisan debdi. Voy, bizani ishda ichmasa bo'lmaydi, baraka topkur. Pastayani zaxta ishlaymiz. Atiqilgan joyi tozalaguncha ancha ter to'kishga to'g'ri keladi opaginam. Sen uyatsiz ekansan deb turibkani qo'yib qo'yayotganmish. Bir ayol telefon qilib so'rayotganmish. Kechirasiz, mullaka, porma aplatangiz qanaqa?
Vay sinim, xolasangiz somda, xolasangiz ko'kida, oldin nima ishligini ko'raylik. Balkim vabshi qo'l kirmaydigan joydami? Bir xillarniki vabshi zanglab ketgan bo'ladi. Ayniqsa Chilonzorda yashirgani yolg'iz kampirlar. 100 yilda ham birovni qo'li tegmagani shundoqqina bilin turadi. Obdon chirib ketgandan keyin meni chaqiradi. Ana undan keyin men yog'och qoqib ketishga majbur bo'laman. Desa, voy, sen hali qari odamlarnikiga ham borasanmi debdi, voy. U nima deganingiz? Asosan tirichilik o'shalardan bo'yapti hozir. Ey yo, beyo turibkani qo'yib qo'yayotganmish. Bir ayol telefon qilib duq qilayotganmish. Ey, bu hunarni kimdan o'rgangansan? Voy, otamdan o'rganganman. Otammi, otasi ham shu ish qilgan. Telefonda baqirmang. Sinimmisiz, opammisiz? Oldin men nima ishligini bilishim kerak. Shunga qarab kulishlarimni ko'tarib boraman. Desa, sanda bitta emasmi debdi. Men sizga nima, yosh bo'lamanmi? Bitta kulich ko'tarib olib maqtanib yuradigan. Voy, ishiga qarab kerakni xaltaga solib boraveraman. Men bu gapni nimaga boshlayapman? Ko'ryapsizlarmi? Telefonda bo'layotgan muloqotda o'zida qancha to'polon janjal. Bir og'iz so'z bilan hamma narsa aynivotdi qo'l. Telefon chiqdi-yu, balo chiqdi. Lekin tavba qildim deb gapiring. Hozirgi kunda telefonlarni mana dalda o'tirgan ayollarimiz ham yaxshi bilishadi. Zo'r-zo'r telefonlar chiqdi. To'g'rimi? Ayollarning telefoni chiqdi. Mana o'tirgan bolalarning telefoni chiqdi. Hozir maktabda ham bolalar telefon ko'tarib yuribdi. Ilohim, baxtimizga telefonlarimiz sog'. Texnika rivojlanib ketyapti. Haqiqatan ilgari mana doktorlarning gapiga qaraganda odam 17 kun ovqatsiz yashasa, suvsiz 15 kun yashasa, aroqsiz 3 kun yashar ekan. Telefonsiz 1 kun ham yashab bo'lmas ekan. Men bu gapni nimaga boshladim? Hozir telefonlarning zo'r-zo'rlari chiqib ketganda, bu telefonlarning ichida Nokia deysizmi, Siemens deysizmi, bularning ichida eng menga yoqqani, men bu naushnikli telefon yoqdi, zo'r telefon ekan. Quloqingizga shunda tiqvalar ekansiz-da, bo'ldi, hech narsani eshitmasdan bemalol turaverar ekansiz mana. Ana jiringladi. Alo. Alo, alo, alo. Alo. Alo, yaxshimisan? Alo. Ey, ağayın, ey. Axun babayev köşəsi qaysı yerdi? Nima, nima? Axun babayev köşəsi qaysı yerdi? Qatora gapirgi eşitmiyapti, nima? Uy voy, qoday qaramma bunu. Axun babayev köşəsi qayırdı. Nima nima? Voy voy qoday. Axun babayev ko'chasi qayerda? Sal chetroqqa o'tgin. Svyaz yo'qolib qolyapti, fishillab ketyapti-da. Mana bo'ladimi? Ha, endi gapir ana. Ha, gapir, nima deysan? Axun babayev ko'chasi qayerda? Ha, men bir bolalardan surishtirib ko'raymi? Voy voy qoday, o'zing bilmaysanmi? Bolalarni aytish kerakmi? Axun babayev ko'chasini? Yo, men ko'p bilaman. Men ko'p bilaman, endi bizda bilasan-ku. Ana boshliqdan bir so'rab ko'rish kerak. Bu jindi bo'lib qolganmi? Bir ko'chani, Axun Bobayev ko'chasini boshliqdan so'raysanmi? Ha, sen o'zing nalogini to'laganmisan? Pulini, soqqasini to'laganmisan? Uy voy qoday, meni tanidi voy bol. Iya, to'laganman. Ismi deb to'laganman. Ha, mendan nima xohlayapsan? Voy voy, ne xohlayman? Axun Bobayev ko'chasini so'rab atirman. Bugun kechqurun nima ish qilasan? Endi nima qilaman? Axun Bobayev ko'chasini qidiraman. Ha, bir kelsan, bir cho'milib ketmaysanmi? Savuna zakaz qilaymi? Ey, aynalayin, menga savuna, pavuna kerak yo'q. Menga Axun Bobayev ko'chasi kerak, ey. Men bir oy oldin cho'milganman, bildingmi? Sol başını bir uğrayın mı sumke bilem ha? $300 bo'ladi. Uy vay qoday, başını vurursa $300 mı? Onda bir arkana tepsem qancha bo'ladi? Ha, u tekinu. Vat imen aşol tekin jayğı bir tepib alayın. Hey, jinnimisan? Hey. Ko'zingga qara. Tekin dedin qo'y. Nima tepasan mana? Bitta jinni qara tepyapti mana. Tire, ko'zingga qaramaysan, ey bora. Qara. Sonday ulkan ko'rdi Axun Bobayev ko'chasini hech kim bilmaydi aynalayin. Voy, bilasizmi Axun Bobayev ko'chasini bilasizmi? Bilasizmi? Ey, sen naqib yuribsan ey? Axun Bobayev ko'chasini bilasizmi? Assalomu alaykum. Yaxshisizmi? Axun Bobayev ko'chasini bilasizmi? Axun Bobayev ko'chasi yo'q ketganim. Yo'q bo'lib ketganmi? Sen naqib yursin bo'lmasa, idiyas so'da, bilmaysan. Naqib men basim og'ritib atasiz. Bar, idiyas so'da. Lekin ba'bir topa olmaysiz.
Tapamız, tapamın. Telefonum yok, nakıp kıtır batırmın ne bunu? Hıy bay, telefon. Canı telefon. Bro, tastap kettim. Hey, tastap kettim basa gire. Alo? Oy, alo, canım, ne mi telefonunu amıyorsunuz? Bir saatten bir telefon kullanman sizge. Hazır tavuk aldın mı bunu? Yolganım evi bilendi. O siz kattasız. Taşkende mi nayın olayını? Doğru yapın hiç yok anmışsınız. Şu artistlik istiyorsa canım getirip gitti. Kattasız. Aydın boy taşkende mi? Ben şu ay ulusunda durumun tramvaylar cülttü koy. Ben yakarayın doğru yapın. Avukat pişti uyge geleyin test kemesiniz. Tegi yapıp geçeyen mümkün. Şundayız mı? Vay, yüge gelin deydi. Ben adresini bilmesem, kan de bana mı senin yüge? Keyfiz bağ mı? Yok. 50 gram içi olsaydı, şuna kadar o sizi cinlilikle sal uğraz. Cahlımı çıkarmayın da test gelin. Adresi sizden çıkma gelmemiş, uğur geldim. İşbe mi gelmemin mi? Vavşe işbe mi koy? Fakat Şimkent'te 2 yaş pivi içtim koy. Ben yakarın. Sizdeki adresiniz oluyor eğer canım geteydi. Eğer adresiniz sizden çıkma gelmemişse, sizge şunu da kam sap koyma. Hadi gelin. Ay. Kasmanaplar kocası 10. 15. kvartede turşuz. İzden çıkıp kaldı mı? Tez yetip gelin. Sekir akayt cazı balayın. Ben açılayım bas kılayım. O katım teyik opket vatı. Oğur geldim erkeğe zaten. Kasmanaplar kocası 10. 15. kvartira. Zor buldu koy. Oy, sonu bana atırmın. Kettim ben. Oy pelaketi. Oy tövbe ya. Yo, pulum mu yok atsam şuna kabbomastım. Hatunum mu yok atsam ha bu mastı mı? Katke düştü ya bu telefona. Ya maşke kele odum ertelap. Ya şimdi oğullap koy dedi sen. Benden hiç kimse sen oğullamaydı ama taneydi yo. Ya düşse takke tarzı bu kiçkiden arzamaz. Telefon bu se. Ay pelakete. Hem bana numarı şunu cide ya. Kalakıp yapılacağım ben. Kanka işim kapı. Esselamu aleyküm abicam. Ya sağ aleyküm. Sinesir eke. Yaxşısınız. Rahmet, rahmet. Xudo qishki. Uyligilar yaxshimi? Rahmat aka, rahmat. Uyda problemalar yo'qmi? Yo'q, yaxshi. Ha, ana kuni sal telefon qilishuvdi, borib bu kamchiliklar bor ekan, to'g'irlab keldim. Ha, keldingiz etdi. Ha, borib keldim, hali. Rahmat. Hozir endi hali ventillarning hammasi Xitoyniki bo'lib ketgan-ku. O'sha endi Xitoyniklar hozir yaxshi emas. Aha. Yaxshi emas. Yo Dubayniki yo Rossiyski bo'lish kerak edi. O'shanda qadan qo'yadigan bo'lsa, bittasini Xitoynikini almashtirdim. Endi o'yda bor ekan zapasnidilar kelib boshaligi. Nima deydi? Dubayniki almashtirib qo'ydim. Baribir o'shani yana orqasini olib kelsangiz tuzuvali, nima deydi? Rossiyskisi yaxshida. Keyin umuman unitaz, vannalarga ehtiyot bo'lish kerak edi. Hali bunasi chochib. Ne unaqa kayfiyatingiz yo'q? Telefonimni yo'qotib qo'ydim, nima deyapsiz? Telefon yo'q. Ertalab mashinada bittasi bilan gaplashuvdim. To'y yozdiruvdi. Tushib qoldimikin deyman. Tushsa taq etardi. Biroq o'g'illadi desam, mandan o'g'illamaydi hech kim. Okajon, o'shaga siqilib ketolmasiz. Nima deyapsiz? Telefon ninamasi yo'qoladigan. Yo, endi hammani telefon nomeri shuni ichida, bildingizmi? Shuni qarab olmang. Shoshmang, men telefon. Ha? Telefon. Voy, sinestrda ham telefonmi? Ha, modi yo. Voy, tovba qil. Chaqirib turishadi-da yaqin yaqin. Voy, nima reja, allam bo'layman. Rahmat, o'zingizga buyursa, aka, men topaman o'zimni. Yo'q, men sizga o'zingizga berayotganim yo'q. Hozir telefon qiling, yo'qolgan bo'lsa telefoningiz. Jiringlasa birgalashib topamiz shu atrofdan. Ya, qoyilmali. Bu yerdan bir shuni aytibsizmi? Aqlingizga balli, akajon. Baraka toping. Ha, jiringlaydi-yu, voy. Ovoz chiqadi-yu. Hozir, hozir, mana shu atrofda bo'lsa hozir, mana. Mana hozir. Hozir jiringlash kerak. Hozir. Alo. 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 Kimdir gapiryapti? Alo. Alo, kimsiz? Men. Menman. Alo, kimsiz? Voy, hozir aytdim, voy, menman. Voy, o'zbek. Alo, kimsiz? Aytdim, voy, menman, menman, menman. Qozoqcha gapiryapti-yu. Kechirasiz. Anaqa qo'lingizdagi telefon o'zingiznikimi? Mening qo'limda turgan telefon bo'lsa, meniki qo'y bo'l telefon endi. Yo, telefonni sotib oldingizmi shu bugun? Alo. Ha, telefonni sotib oldingiz. Telefonga pul to'laganmisiz? Yo.
Tölegenmin. Ürsme etip tölegenmin. 53 yıldın beri tölegenmin. Otağım, ozi telefonu ağalım ki 2 yıl oldu. Kalakka 53 yıl tölüysiz. Kullar sizin kolizdeki telefon bana ki. Çündüz mü telefon bana ki. Şimdi... Kuruş valilik, kattasız hazır. Taşkent'de mi? Ya bana mı Afrika demez ben? Taşkent'in kattasız. Kutuz'un ait, katta domun altta turpun koy. Yok, uçuraşması obaladı de, telefonumu ovalardım. Katta kuruşsa obaladı. Düşünmedim. Katta uçuraşamız doğum ben. Ben sen bile söyleşke vaktimiz yok bildin mi? Beni bir çıraylık ayel... Avukat kılıp kütüb otur. Kasmanaflar köşesi 10. dom 5. kvartira bildin mi? İdiyat suda ya sen bile söyleşin mi? Oy! Alo! Alo! Kim eken? Oy estağfurullah. Haliye yapır otken adam bana uyum adresini etti. Yok he? Mehman ketip olmam dedi. Bir de ayol kütüb oturup dedi. Kasmanaflar köşesi 10. oy 5. kvartira uyan bırakken mi? Bırakken de! Mehman kim varmış? Bak geçiriz, kendiniz gelmiş, şuna kovmasam bu mıydı? Ya ben şaşırdım da, tortuncu yılda su taşıyordukken eken de. Ya ben gelin, ben hayatım bızılıp attı ya. Şuna kıvalıyım, kendiniz gelmiş, bir gene adam girip bana uyuyayım ki, biraz su, şaşırma. Şunu aç varsa, rasma bol diyor. Hazma, şuna kendiniz bana gelmiş, vali. Hazır bana. Bak, hazır. Hazır. Oy, erkeği zaten kırgın kese bu mıydı, yana kovattı karı. Bir yuvu olsa aile bir yuvup gider. Bir ligram içi olsa hala canınca koymaydı. Alo canım, keçe kiliştik o. Menge bugün telefon kımayın. Hazı hocayın avukatlan gene kev attı. Şundiz mi? Ben ozum sizge boş vakti alıp telefon kılaman. Alo! Vay! Kim bugün halatı kim bu attı? Hatırlar cinli okuyan mı? Kim? Vay! Menge et attı başka telefon kımayın dedi. Hocayın avukatlan gene kev attı dedi. Haliki adam böyle vattım ben buttum ben o kocayım. Başka cege düşkendir siz. O kadınım o vazını tanımayım hem. Yine bir de kıvanıyı keçiriz hazır. Tohtu hazır. Hazır. Alo. Alo. Oy paleket ha. O meslekini karengendi. Alo. Oy. Alo. Alo. Canım ben yettim o başka bir zorda kıyayım. Ya ben ge karengendi. Kim bilen geplaş vas gelin bunu sen mi ozu? Alo. Alo! Alo! Kim bilen gaplashayotgan? Eriyman. Oy! Oy nime silesir telefonidan qovas? A? Bu silesir telefonligini qatta bilding? Voy, nime bilmayman, jonim. Necha marta kelib yamab ketganlar-ku? Turbalarimizni. Menga qara. Kullas kaz bana silesir yarımda türüptü meyli. O senin telefonu. Lekin bilip koy. Yeşilerini kuple otur. Koçaya çıkma. Yeşilini benden başkasına açsın. Öyle sen. Ben Melisa bile var hemen. Şimdi mi? Oy. Ben gireyim. Oy. Melisa'yı arılaştırmayın. İltimos. Oy. Kez ezmem olsun. Kamas niyeti veremez sizge. Ne ben? Oy. Anu. Silesirem keladı mı hazır? Sizden borasın mı sanki? Ben gireyim. Alo. Alo. Oh. Ben gireyim kelim başı. Beni arılaştırmayın. Ben yerinizin telefonunu yok olganı yiyen bilmiyim ben birinciden. Sizin kasmalarla kocası 10. oy 5. kvartede turuşunuzu yiyen bilmiyim ben. Çündünüz mü? Ah işler seni bilmiysen mi? Kılar işi kılıp indim ben bir özüm cevap veremem. Yavru geldim erkeğe zaten. Kırgın kesin salladaki erkeğe. Ben karayın. Ben 4. doyda sum taşı attım. Ben yerine gebeş demem. Keçiriz beni. Haydi o bakıldım. Hiç bana düşünmedim. Ne dedi o? Bilip kaldıyız mı dedi mi? Slesir boradı mı dedi mi? Demek Slesir... Vay balaket! O zaman yetti beni bekam sen o iki sen katta hop kaldı tıp. Vay telefon gereği manga telefon. Vay paleket telefon. Bir de telefon bozu. Telefon gerek mi? Vay. Selam olayım. Mana telefon. Bir tri okey şu da telefon kumanı için okey. İki minit. Sataman. Okey. Pul gerek. Şu da iki ağız gebleş hemen buldu. Tohtap tırsız bana pul gerek bildin mi? Yeteleb taşken geliyorum ben. Şimketli mi? Ahun babayıp köşesini kıdır yapın bildin mi? Tapkanım yok. Okey. Neş bul. Bo'ldi aynalan, Shimkentga yetib olayinsha. Aka, 10 ming emas. Mana men sizga 50 dollar beraman. Oling akajon. Bering menga shuni. Ishlaydimi ish qilib? Voy jangi, voy 2 metr razgovor qildim voy. Buzmasa? Yo'q, jangi. Bo'ldi aka. Sizga 50 dollar. Molodets, endi Shimkentga yetib, molodetsmi? Ey, aynalan, yetib qo'y. Meni bir ayol, chiroylik ayol, figurasi bunday ayol ovqat qilib kutib o'tir.
Kosmonavtlar köşesi 10-cu uy 5-ci kvartira. Bol sana podarka. Jaqsı demal aynalayna. Chimkentke ketdim. Ma toqta. U mana adresi bu. Toq. Voy hammas ma shu telefonni bo'ldim. Podarka. Ney lanat. Telefon chiqarganni. Baltavay Toshmatov. Marhamat. Botirjon Muhammad Xo'jayev. To'xtamurod Azizov. O'tkir Muhammad Xo'jayev. Uzr, qarsay chalsanglar ham, chalmasanglar ham ular chiqolmaydi, chunki ular kiyinishyapti. Bu hazil. Hali aytganimdek, bugun biz gapirayotgan hamma gaplarimiz hazil. Hech kim o'ziga olmasin. Kechagi konsertda bir ikkitalar shu telefonni ko'rsatganimizdan keyin o'yga borib xotin bilan janjal qilganmish. Xudo asrasin, bu bo'lmagan voqea. Bugun men faqat bir narsadan xursandman. Ajoyib xonandamiz G'iyos Boytoyevni konsertga bekorga taklif qilmaganimizni sezdim. Chunki u kishini shinavandasi ko'p. Shaxsan men juda ham hurmat qilaman. Biz birinchi marta mana shu sahnalarga chiqib konsert qo'yishni boshlaganimizda G'iyos Boytoyev biz bilan chiqqan. Bu voqeaga taxminan 20 yildan oshdi. Lekin mana hali hanuz o'z o'rnida. Endi to'g'risini aytaman sizlarga, bu g'iybat emas u. O'zbekiston ilgari paxta ishlab chiqaradi. Hozir artist ishlab chiqaryapti. To'g'risi, men o'tirib sanadim, nechta san'atkor bor ekan O'zbekistonda taxminan. Mana qizboshchalarimizni o'zini agar yulduzdan boshlab sanasak, Yulduz, Umida, Dilpuza, Mavluda, Mahbuza, Rano, Alo, Shahlo, Rayhona, Lola, Gulsanam, Shohsanam, Oysanam, Sanam, Sanamjon, Shahnoza, Shahnoz, Shahnoza Bonu, Bonu Adelli, Shahrizoda, Shahzoda, Ozoda, Sayora, Sivara, Sarvara, Shalvara, Varvara, Klara. Huh, charchadim. Bu hali hammasi emas, anchasi qolib ketdi. Endi yo, men yaxshi ko'raman hammasini, g'iybat qilyotdinglar. Masalan, mana G'iyos Boytoyev. G'iyos Boytoyev ayollar yaxshi ko'radi. Nimaga? Mo'ylovi chiroylimish. Nimasini yaxshi ko'rasiz? Odoblidi, opijon. Mash ko'zidan bilamiz, yerga qarab, ko'zi tikka qaramaydi bechiram. Kim aytdi sizlarga odoblidi? Bunaqalarni pismon deydi. Jim yurgandan qo'rqinmaydi. Bilmagan bo'lib pul so'rayaptilar. Ashulani eshitdinglarmi? Orasida ketyapti. Ko'klamayim ko'kingdan bir bir chimdim xopiz bir chimdim ko'k qancha bo'ladi? Sal kamroq so'rang. Xalq cho'nchagiga to'g'ri keladigan joydan so'rang. Artistlarimiz g'alati. Hali Sarvara degan bor, Sarvara yig'lab chiqib qoldi televizorga. Baxtimiz bor, lekin farzandimiz yo'q. Ayib sendami? Ayib mendami? Endi yor, voy doktorga bor. 15 ming deb beradi, ayib kimdaligini. Ana yigit g'alati ekan, andijonlik. Meni yorim hammasidan chiroyli. Meni yorim hammasidan chiroyli. Qalay optaga dedi, yana 3 kun reklama qilsang yoringni qatordoldan topasan dedim. Ha nomard kim xotini bilan maqtanadi? Kechasi 11 Xorazmli yigit chiqib olib, "Meni otamni ko'rmadingizmi?" Ko'rmadik, uxlash kerak, uxlash. Sog' emas bular. Endi biz masalan keksa avlodmiz demaymiz, yoshimiz hali yoshmiz, lekin biz mana G'iyos Boytoyev hurmat qilamiz. Ilhom Parmonov, Ravshan Komilov. Endi hozir yoshlarimiz Shohruxni yaxshi ko'radi, Shohrux. Shapkasini qish etib olib, "Badanda tandi, hayota chigandi." Aytdim, "Bratishka, hayot qatuvmi senga achiydi?" 6 yashar o'g'lim magnitofonni qo'yib, Shohruxni ashulasiga tushunyapti. So'zi aqllidi. "Men senga hozir uylanolmayman, patamu shu hozir mani pulim kamroq, hozirchalik boshqasiga tegib turasan, pulim ko'paygandan keyin sizga qaytib olaman." Bizning yoshlarimiz shuni eshitibdi. Samandar, Michael Jacksonning oppog'i. Yo, botinga moy sursiz bir xil bo'ladi. O'ynab ashula etadi, o'ynab. Ashulaning oti Gamarjuba. Aytdim gruzincha ashula ekan desam, "Elika, berika, sutika, mo, apil, dapil, damino, Gamarjuba." Aytdim, "Sen o'zingni o'qitib olgin" dedim. Nimaga dedi? "Biz bolalikda bekinmacha o'ynadik, yana kebelik" dedim. "Ha, qolganini ham yetmaysam, sam qolgani bormi?" dedi. "Yozib ol" dedim. "Qolganini men bilaman, yoz. Chori chambar, yoz. Yoz, yoz, beri ambar, yozuz. Oloq qisqayda, oloq ustoda, ha? Altay, baltay, aha, temirtay, yoz yoz, pistay, aha, o'roq, aha, vot oxirini o'zing topasan uka. Men shoirlikni bo'ynimga olmaganman. Yo, sizlar aytasizlar, qiziqchilar har xil gaplarni gapirib yuboradi, ashulachilar bizdan o'tib ketdi. Mana Rayhona sinimiz, chiroyli, ko'zlari katta-katta, ping-ping-ping bo'lib turadi. Ashulani qarang, ayol, qiz bola,
Gülkidiga hushim yo'q. Gülkidiga hushim yo'q. Bulbul bilan ishim yo'q. O'rtog'i aytadi, "Obid bulbul bilan ishi yo'q ekan" deydi. Aytib kelishdi, "Bulbul bilan ishi yo'q. Hali turmushga chiqmagandan keyin qasam. Bulbul bilan ishi bo'ladi" deb turdim, Manzura chiqib qoldi. Manzura. O'zbekimni qiziman, sariq soch bulbuliman. Aytdim, "Sening bulbulning sarig'i bo'lmaydi bu bir. Men ko'rmaganman. Sochli bulbul vaqcha bo'lmaydi bu ikki. Hech qiyqirayotganlar, sizlar noto'g'ri tushunasizlar hozir. Ayollar, kelishmadinglar, sizlar hozir qaysi bulbulni nazarda tutyapsizlar? Men daraxtdagi sizni gapiryapman. Sizlar pastga tushib ketdinglar majbur uchun. Yo, men sizlarni uyaltirayotganim yo'q, hammaning xayoliga shu keladi-da. Haligi bir qiz bola yengashilachi. Nimamish? Bulbulingni menga ber dedi. Hech foydasi yo'q gapdi, mashina so'ra, pul so'ra. Qizu buni. Yana ashulachi mana Ilhom Farmonovga o'xshagan, G'iyos Boytoyevga o'xshagan. Chiroyli kelishgan bo'lsa yaxshi. Shkafda erkak chiqdi. Televizor ham chiqarib yuradi bekorchilar. Yosh kamida 45, ona haqida qo'shiq. Ona sutin totkim keladi. Aytib jinnimi bu? Ha bu manyakku bu, manyak. Sadist. 45 yoshli erkak onani sutini ichmoqchi. Ona 70 tala. Savol, sut qolganmikin? Bu birinchi qatori, nafas olinglar, hozir ikkinchisida taman. Nafas olmasanglar, kulgi kunida xayrlashmaylik. Ha, chuqur nafas olish kerak. Birinchi qatorni eshitdinglar, ikkinchi qatorda o'xshat. Ona sutin totkim keladi. Ikkinchisi, beshiklarda yotkim. Voy palakat tovut bop bo'lib turibsan u. Voy 45 yoshli erkakka 5 uni qatta olaman ba. 5 uni o'zi 3 metr bo'ladi. O'zbekistonda yog'och serob. Rossiyalar bilan aloqalarimiz yaxshi, yog'och tiqilayotibdi. Mayli, 5 uni amallaymiz. Men boshqa tarafini o'ylayman. Ayollar o'sha tushundi. Erkaklar esda yo'q. Ey, ana maniga. Kanalizatsiya masalalari. Lekin shularning orasida G'iyos Boytoyevni o'z o'rni, o'z muxlisi bor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist G'iyos Boytoyevni kutib olamiz. Kelinglar yigitlar, marhamat. Endi to'g'risini aytish kerak. Haqiqatda shuncha yildan beri o'zgarmayotgan san'atkor. Maqtab ham qo'y. Hammani masxara qildi deb o'ylamanglar, xudo asrasin. Rostdan ham yaxshi ko'raman. Bitta man emas. Juda bu kishining muxlislari ko'p ko'z tegmasin. Marhamat, kutib olinglar. G'iyos Boytoyev. Rosa maqtadim sizni. Bilgil yorug' dunyoda qolar faqat yaxshilik. Bilgil yorug' dunyoda qolar faqat yaxshilik. Shunday ekan ey inson, yaxshilik qil, yaxshilik. Shunday ekan ey inson, yaxshilik qil, yaxshilik. Sahilarning ko'zidan nur yog'lar yuzidan, anglab nogoh so'zidan, yaxshilik qil, yaxshilik. Anglab nogoh so'zidan,
yaxshilik qil yaxshilik Davlat qo'lda demagin Nomard oshin yemagin Savob ishni qil tag'in Yaxshilik qil yaxshilik Savob ishni qil tag'in Yaxshilik qil yaxshilik Bilgil yorug' dunyoda qolar faqat yaxshilik Shunday ekan ey inson yaxshilik qil yaxshilik Shunday ekan ey inson yaxshilik qil yaxshilik yaxshilik qil yaxshilik Sağ bo'linglar, bizni ham muxlislar bor ekan, gul olib chiqyapti. Sağ bo'linglar. Endi askarlardan eshitib mazza qilib dam olamiz, yana davom etamiz. Sağ bo'linglar. Adam yürüyün, maktırdı sen de. Ben siz getirden yürüyüşüm gereği mi? Keseyiz ki atakın. Selam olun. Bu mıydı de atam? Ay kuda. Selam aleyküm. Selam aleyküm. İnspektör til taptayıp. Pul... Pul taptayıp? Til taptayıp. Ha, geçeriz. Atamız hemenin tilini tap yürüyene geldi. Şaki til taptayıp. Neme günah kıldık? Öz bilmiyapsın. Yok. Atakın sizi birinci günahıyız. Maşine minip köşeye çıkkanıyız. İyi. Yeah. Boru bilen kozcağını okuyan mısınız? Evet. Mektep okuyan mısınız boru bilen kozcağı? Esinde yok. Ne istedim ben? Kozcağı boru ne yoldan çıkıp kaptı? Nime günahım var diken de boru et gereken. Günahı, beni karnım aç peyti de yolumge çıkkanıyım diken eken. Benim abiyet kıvagen ben, otem. Hazel, hazel. Otakon, yine her şeyden bilme yapsın mı? Yok. Abi koçaya giriş mümkün olamaz. Otam. Ne giriş mümkün? Maşinele yürütmüyor adam ya. Ya maşinele bile ne işiniz var? Siz o izge cevap veriyor Otakon. Abi adnes taron mi koçayı? Adnes taron mi? Bir yağlama koça. Hemen bir yağlama ki olma. İki yağlama yürümeyeyim mi? Otam. Aynı vatçılık ne? Kopkattı adam. Koçanın başı da zinak gördünüz mü? Giriş mümkün olamaz. Zinak yok. Ben kırk geldim şu koçada. Kanakası zinak bu muydu? Koçanın başı da. Giriş mümkün olamaz. Yok zinak, ben gördüm ki o kendini... Zinak görmediniz mi? Yok zinak. Yok mu zinak? Yok. Giriş mümkün olamaz ha? Şu zinakını görmedim ben. Varıp karıyımız mı? Hayır karıyımız. Yok mu zinak? Yok. Ha yok olsa asamız Atakan. Problemimiz yok Atakan. Ya evi aybisi tapamışsa tıkılıyordu diyor aybisi Atakan. Ha remin takma gelsin bana, remin kanı. Bana remin. Estağfurullah, kimle maşına haydiydi ey? Ha maşının remenini takma gelsin. Ya maşınıda remin takkanıydım, hadi şu otkanda yetiş düştüm. Hayır, remenle samolota takar diyor ki. Siz hem samolottan kim geldiniz? Yok. Hı? Uçup geldiniz, uçup. Yok ya. Ya yakışık toktatma aldım Atakan. Babası hazır, her şey ağlağıda imtihan tavşuratken buluyordunuz. Ben yakarayım, bunun iştirap tutulayım, tez. Bunun vakit vakti. Ya yanımda pulum yok idi. La be,
Pulim yo'q edi, o'zi 18 ming pensiya olaman uka. Qancha? 18 ming pensiya olaman. Uni ishlabga to'layman, ro'zg'or qilaman. Voy bechara otaxon, 18 ming pensiya. Shu qiyin bo'libdi sizga. A bu gadochilik qilmaysizmi ko'chada? Yo'q, xudo saqlasin. Yo endicha 18 ming pensiya. A Land Cruiser mashina minvapsiz otam. 60 ming dollar turadi, yoki maharib qo'yasiz. Bitta g'ildiragi 4 ming dollar turadi. Balchin nimasmi? Siz mashinamdan baholamang demani. Ha. Armiyada xizmat qilganimizda 7 so'm pul olardik, 7 so'm. Zato tanka minardik, bildingizmi? Menga qarang, otaxon. Bu bolalarimni mashinasi. Bolalaringizni mashinasi? Bolalar o'zingizniki mish qilib? O'zimniki. Katta, kattasi o'zimniki. Qolganichi? Keyingisi kenangizniki, uchinchisi obshi. Astag'firulloh. 5000 pulga bolalar ham kechmoqchisiz, otam. Boshingizda ko'k to'ppi-yu. A bu ko'k to'ppi bilasiz nimani belgisi? Pul milliondan oshsa ko'k to'ppi kiyadi. Bilamiz-u. Bu ko'k to'ppini uka. Xo'sh. Kupon paytda olganman, kupon paytda. Maktab bolaning somkasida million yurardi o'sha paytda. Omacha tosh odam ekansiz. Hujjatlarni bering. Hujjatni ko'ringlar qani. Hujjatni ham o'g'illaringiz olib berganmi? Qani? Bitta narsani aytib qo'y. Xo'sh. Men hayotimda ikkita narsani to'g'ri qilganman. Xotinni ko'rib olganman, pravani o'qib olganman. Hech o'qiganga o'xshamaysiz. Hech o'qimagansiz. Otam, o'g'il balacha ish qilamiz. Bitta savol beraman. Hop. Javob berasiz, всё. Berib yuboraman. Javob bera olmasangiz, shtraf to'laysiz. Kelishdingizmi? Kelishdingizmi? Otaxon, tez gapiraman. Tasavvur qiling. Ko'cha, torro ko'cha. Siz Land Cruiser mashinada ketyapsiz. Tor ko'cha. To'satdan oldingizdan 600 iki kişi çıktı. Çap taraftan kampır çıktı. Yaşı bir kem 80. İnkılapsın tosattan çıktı. On taraftan bir çıraylı ket vargen. Şu kulağıdan başlayıp ayağı ısıp çıkan 19 yaşar kız çıktı. Saval. Kaysı birini basas. Saval. Kaysı birini basas. Kız yaş mı? 19 yaşar. 18 yaşar. Endi uni kelajagi bor, turmushga chiqish kerak, o'qish kerak. Ha. Endi u bir kam 80 bo'lsa, yoshini yoshagan kampir bosmay qolaman. Yo'q. Ha, qizni bosishim kerak. To'rmizni bosasiz, otam. Ha. To'rmizni. Kel, yana bitta savol, mayli, yana bitta savol bering, yordamchi savol. Mana qarang, mana mashinalarni ko'ryapsa, ana o'zi chapga ketyapti. Bunisi o'ngga ketyapti. Nimaga hamma mashina bir tarafga yurmayapti, xo'sh? Qiziqsiz. Ha, buni bu yoqda ishi bo'lsa, buni bu yoqda ishi bo'lsa. Otaxon, fizika qonuni. Hamma mashina bir tarafga yursa, yer aylanib ketib qoladi. Ey, otam. Endi ukam, men ham bitta narsa so'rasam sizdan. Xo'sh. Malol kelmasa. Gapiring. Shu necha yildan beri ishlaysizmi desiz? 17 yil bo'ldi, Xudoga shukr, otaxon. Toshkent shahrini yaxshi bilasizmi? Yo, besh qo'limdek bilaman. Toshkentlikman, ota, Xudo. Endi menga aytingchi. Xo'sh. Shu Toshkentda nechta pavorot bor? Nima? Nechta pavorot bor shaharda? Otaxon. Chaqarat savolu, Toshkentda pavorot tiqilyapti, ota. Uni boshlarimiz bilmasa biz hisoblamaymiz. Ha bo'lsa bir 300 ta pavorot bordir, 400 ta pavorot bordir. Bor yana 700 ta pavorot bordir, qatan bilamanmi? Bilmasangiz bilib qo'ying, boshlaringizga ham aytib qo'ying. Toshkentda ham, Moskvada ham, Nyu-Yorkda ham, Afrikada ham hamma yoqda 2 ta pavorot bor. O'ngga pavorot, chapga pavorot. Qolgan hammasi razvorot. Yomon qilsiz otam. Gap yo'q, mana. Gap bitta. Besh baho. Omadingizni bersin. To'xtang. Voy, otaxon, indamasdan ketishingizni qarang. Siz ichgansizmi? Yo'q, ha. Ichgansiz? Men ichmayman. Ichgansiz, otam? Umuman ichmayman. Voy, ichmagan odamdan bunaqa aqlli gap chiqmaydi. Ichgansiz, otaxon? Ichmaganman. Endi kechirasiz, mana yangi apparat olganmiz. Xulab ko'rasiz. Qani. Yaxshilab uxlang, otam. Yo'q, ichingizga tortmang. Hay, yashang. Ko'rsatmayapti. Apparat buzuq shekil. Yana bir uxlang, chiqaring. Nima ko'rsatmadi? Qani. Yo, apparat ishlayapti. A bo'pti, keturing, keturing, otam. Tavba qildim. Yana men to'xtatyapsizmi? Yo, shu degan buzilib qolmaganmi, tekshirib ko'raman. Ha. Ey, otam, ey. Ha, 100 so'm berib keting, qanaqa odamsiz? Ya. Narushini qilganim yo'q, narushini qilganimni bilardim endi. Endi meni 4 ta bolam poylab o'tiradi, siz narushini qilishingizsa. Ya. Endi. Hop, menga qarang, sigaret berib keting, sigaret bor. Chakmaymanmi? Nos bering. Yo'q, men nos ham chakmayman. Yuragim sal mazasi yo'q. Shu yonimda validol olib beraman. Bering 2 dona.
Vali dolma. Mani ham yuragim mazasi bo'lmay qoldi. Yo'q e? Bering, bering, beg'azil. Hop, hop. Bering, bering. Vali dol, bering. İçib qo'y, ehtiyot shart. Qani. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'pti, javob, ketaveraman. Ehtiyot bo'ling odam. Rahmat, rahmat. Ehtiyot bo'ling, hamma. Hop, hop. 5-chi, 5-chi prayom, 5-chi. Men 4-chi. Qani yuragingiz mazasi yo'qmi-da? A, jigar. Yo'q, yuragingiz mazasi bo'lmasa hozir Land Cruiser mashinada yurak dori jo'natib yubordim oldinga. Ke, bo'sha olib qol. Ayo, ishlab ol, biz endi xudo Alloh. Bo'p qolar. Nasibaga yarasha. Hozircha jimjit. Bo'pti, gaplashamiz. Abetga birga chiqamiz, xudo xolasa. Va, qara. Ya yarim soatdan beri gaplashyapsiz. Bu qanaqa telefon bu, ha? VIP mi deyman, ha? Pul ham yozgandir, ey. U yapaqa bu. Yapaqa? Menga qarang. Unitel bilaman. Voy. İçkanmisiz? Ha, içkanman. Voy. Rasa ichdinglar, bir to'p qo'ying. Ne? To'pi. Meni ochiqni qilmang, qalaq ketdingiz o'tga. Qatta kelib qoldingiz. Mashinada keldim, piyoda yuramidim men, ha? Rostanmi? Voy baraka topkir. Mashinada keldingizmi? Mashinada keldim. A, qara qilib mashinaga o'tirdingiz shu ahvolda? Og'aylarim o'tkizib yuborishdi. Baraka topsin og'aylaringiz. Menda rahmat deb qo'y og'aylaringizga. Umrimiz sog' bo'lsin og'aylaringiz. Qatti ishdingiz. Rahmat. To'yda ishdim. Yashay. Yashay. To'ydan to'yga kelibsiz-da, a? Bu yerda ham to'y bo'yaptimi? Yo, hozir boshlandi mana siz kelishingiz bilan. O'zi azob bo'lib turibdi. Menga qarang. Jar, rosa shakarsiz-ku, a? Tobidasiz, tobidasiz. Bitta guvohnomani ko'rib qo'yaylik, qani. Guvohnoma, guvohnoma, qarabda ko'raylik-chi. Voy millatis, baraka. Yo'q, yo'q, pasport kerak emas bizga. Haydovchilik guvohnomasini ko'rsating, qani bir ko'raylik-chi, qani. Guvohnoma yo'q. Rostanmi? Yo'q. Voy millatis, ichgansiz. Guvohnoma yo'q. Yo'q. Qo'shalat to'y, qo'shalat to'y. Voy baraka topi. 5-chi, 5-chi. Abetkarim, 5 barmoqga zakaz qilaver. Ha, baqvat, mandan, mandan. Hoppa, akame. Che, yaxshi yigit ekansiz. Qayerdan kelyapsiz o'zi? Rizvidan kelyapman, Rizvidan. Voy, yo'tgacha hech kim to'xtatmadimi? Yo, to'xtatishdi. 7-tasi to'xtatdi. O, chata, opt. 7-tasi to'xtatgan bo'lsa, ishlasa qolmagandir, ha? G'izillab borib kelaymi do'konga? Bosh keling, bosh keling, bosh keling, bosh keling. Kalitni menga bering. Kalitni menga bering, baraka toping. Bu ahvolda do'kon pokan. Menga qarang, nima qilamiz? Qog'oz to'ldiramizmi yo yo'talasizmi? Yo'talish kerakmi? Endi o'zingizga qarang, bo'lsa dokument qog'oz bu yog'i apar bilaymi? Bo'ldi, bo'ldi, yo'talamiz hozir. Qani, boshlang. Hey, bo'ldimi? Ya yo'tal qo'yaymi? Nima ochilik qilasiz? Ha? Nima ochilik qilasiz? Mashina qani? Qanaqa mashina? Ha, minib kelgan mashinangiz qani? Manda mashina yo'q, WhatsAppdan bo'lmagan. Ha, nimada keldingiz bu yerga? Marshrutkada keldim. Tushunmadim. 40 marshrutka. 66-chi marshrutkada keldim. Haydovchiman dedingiz-ku? Haydovchiman? Tramvay haydayman. Otam otasi ham tramvay haydagan. Bugun dam olaman, kecha ismimda edim. Ey, tramvayni ko'r odam ham haydaydi, xo'pmi? Qulog'iga asirovka, asirovka siz bo'ldi to'xtaydi. Voy tinov kuni deng gospitalnikdan Xadragacha to'xtamasdan keldim. Qulog'imda navushnik, militsiya ham to'xtatgani yo'q. Ya alam qilagini. Ne yapsan to'xtatmaysizlar, ay voy. Nima yapsan to'xtatmaysizlar? Trolleybusni to'xtatasiz, ha? Ularning shoxi bor-da, ha? Qatri qalbatda qoringni ko'rmay. Bu kalit nimaniki bu kalit? Nima qatdan bilay, kecha tramvayda bittasi tushirib qo'ygan ekan. Sizga podarka oling. Yo'q, men o'sha kalit palitim bilan qo'shmasam bor. Yuqori terkraskadan. Yo'q, albatta. Qorayni ko'rmay. En nomard. Mana qarang. 5-chi. 5-chi. Ayyo, ahvolchata. 5. Benzin qimmat bo'lamish deydi. Rostmikin shu? Bu senga nima benzin qimmat bo'ladimi? Arzon bo'ladimi? Tramvay qaytarkansan. Mashina yo'q, zapravka qilmaysan-ku. Nega zapravka qilmas ekanman? Zajigalkam bor-ku. Qani bir jo'navor shu zajigalka bilan yoqib yuboraman hozir. Hop. Yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Ey, o'rgildim piyonista. Ay, seni yurg'izgan.
Otxon nasib qilgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ya, o'tkirjon. Qalaysiz? Qizimsiz. Artist. Bugun yaxshi kun ekan, boya Xitoylik mehmonlarni kutib oluvdim Jalol Tilaka degan. Yo'q. Mana endi artistni ushadim, baxtimni qarang. Qizimsiz charchamayapsiz. Obijon qalay, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, obtaga. Menga o'xshatishadi shu obitda edi o'g'il. O'xshaysiz, o'xshaysiz. Ya, anikur televizorda ko'rsatdi. Tegiga yastiq qo'yib bir akadan mashinani. Zo'r bo'ldilar aka. Billa yurasiz-a? Ha, aka, shoshib tushib bu qayoqqa bu? Ay, tirichilikka. Ha, yashay, biz ham mana xudo deb turibmiz. Nasiba kelib qoladi. Charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Rangingiz yaxshi ko'rsatmasin. Ishinglar ham yurishib qolgandir-a endi, bu yog'i to'ylar. Ha, endi bahor keldi. Buraganda aybi yo'q bu, O'tkirjon, shu obijonni o'zingiz olib borasiz to'y qilsam. Xudo xolasi. Endi bilib qo'ygan yaxshi. Qanchaga borasizlar shu to'yga? Masalan, qanchaga borasizlar? Yo'ydi to'y qilaman-da, qanchaga borasizlar? Yo, mana shu hozirgi narishingiz bilan ratchet qo'ramiz. Yo, yo, yo. Komandir, agar narishingiz bilan ratchet qiladigan bo'lsak, xo'sh. Men kamida sizning qo'lingizga 2 marta ichib tushishim kerak. Yo'g'a? 100 dollarga borasizlar. Qimmat o'chi. Salladan ana Abdulla Akbar yaxshiga, Abdulla bor, ana shulachi qurbonim. Har kuni qizilga tushib qoluvdi. Qizilga tushding desam-cha baraka topkir bola ekan. Kechqurun to'yiga boribchi, 3 soat tekinga xizmat qildi. Cholla mashg'ul qoluvdi, patoxona ham o'z berib yubordi baraka topkir. Yaxshi bola ekan. Menga qaray. Bilmayman, shoshyapsiz. Sizga javob, sizga javob. Endi men o'yga borsam, masalan, O'tkir Muhammad Xo'jayevni ko'rdimsa, bolalarim ishonmaydi. Shuncha iltimos. Bitta qog'ozga shuna mana 3 kez baraka shuna yozib bering, iltimos. Shuna, shuna chizib bering bitta qog'ozga. Qog'oz o'zida yo'q. Yo'q, bizda ham qog'oz, shuntay bor. Qog'oz yo'q. Shuntay bor mana. Qog'oz yo'q. Men kecha bolalarim o'zinikini qo'yib ketdi o'rniga. Bor ekan, qog'oz yo'q ekan. Yo'q, qog'oz. Mana mana mensimlik yozing, mensimlik oq joyi ko'p. Yozing, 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 o'shatga yozing qani. Mana mana bir chekkasiga, ha. To'xta. Yo'q, bo'ldi. Menga qarayman, men davlat odamiman aka. Pulga yozish mumkin emas, davlat qog'ozi bu. Mana shu hisob, yozdingiz hisob. Shu men o'yga osib qo'yaman shunda. Xo'p, xo'p, rahmat. Yozdi deyman, xo'p. Yana 2000 bering, 2000 bering. Nega? Ay, 2000 bering. Ish bor, ish bor, ish bor. 2000 bering qani. Hay, yasha, 2000. Mana. Ey, baraka toping. Mana, bunga romka olaman, romka. Osib qo'yaman shunda. Akajon, ana bo'ldi. Endichi? Javobni menga salomat bo'ling. Yo, yo, shoshmay turing, aka. Bir kelib qopsiz, ey. Menga qarang. Shoshayotganingizni bilaman. Bitta yengizdan aytib bering. Qaytishda aytib bering, konsertga kech qolmayman. Qaytishda men ovqatlangani ketib qolaman, og'ayni. Bitta yengizdan aytib bering. Yengisi bor. Qarayting qani, bir mazza qilinglar qani. Melisa haqida demaylimi? Mayli, bemalol aka, biz hazilni tushiramiz, xudoga shukr, qani. Sizga o'xshagan bir Melisa postda turgan ekan. Xo'sh. Bir ayol mashina minib oldiga kelib qopdi, to'xtatibdi. Ha. Oldiga borib, "Sinim, hujjatlaringizni ko'rsating." desa, haliga rulda o'tirgan ayol ham hujjat qanaqa bo'ladi? Men bilmayman hujjatni. Xo'sh, xo'sh. Desa, hamkasabingiz tushuntiribdi. A hujjat deganim do to'rburchak bo'ladi, yaltiro. Ichida rasmi bo'ladi. Desa, ayol ham darrov pardoz sumkachasini ochib, ichidan oynani chiqarib, hamkasabingizni qo'liga bersa, u ham qorong'ida g'irashirida undan qarab, "Ye, sinim, o'zingizlardan men milisada ishlayman deb aytmaysizmi?" degan ekan. Yaxshi. Bu juvonam o'zimizda ishlar ekan-da, ha? Yaxshi lekin. Yo. Bu oynachasini bergan ekan Melisa. Oynada o'zini aksini ko'rgan-da. Ha, kulgilayapti-ku, ha? Melisa o'zini ko'rib shunaqa bo'ldi menda. Ya, yaxshi, yaxshi. Bizga javobmi? Yo, endi javob emas endi. Anekdot debdi, endi javob emas. Endi mana sizga bitta anekdot aytib beraman. Yo, rahmat. Yo, yozib olasiz, to'y qashamlarda aytib yurasiz, tirikchilik. Aybi yo'q. Tekinga aytib beraman, tekinga. Keyinroq aytib bering shuni. Qisqa anekdot. 3 minut ketadi xolos. Tezroq bo'ling. Bo'g'irsoqni bilasiz, bo'g'irsoq bor, bo'g'irsoq. Haligi o'rmonda bo'g'irsoq dumalab ketayotgan ekan. Birdan bo'g'irsoqni oldidan haligi quyon chiqib qoldi, quyon. Endi bo'g'irsoq artist-da u ham, artist. Sizga o'xshagan. Muomilali, odobli, muomila bilan gaplashib ketdi. Assalomu alaykum Quyonboy aka, debdi bo'g'irsoq. Va alaykum assalom, debdi Quyon. Yaxshimisiz Quyonboy aka, debdi bo'g'irsoq. Rahmat, debdi Quyon. Bo'p to'yga o'ting, debdi bo'g'irsoq. Xo'p, debdi Quyon. Dumalab ketibdi. Shu narroq borsa oldidan tulki chiqib qoldi. Tulki apirishib. Assalomu alaykum Tulkiboy aka, debdi bo'g'irsoq. Va alaykum assalom, debdi tulki. Qalaysiz Tulkiboy aka, debdi bo'g'irsoq. Yaxshi, debdi tulki. Bo'pti, o'yga o'ting, Tulkiboy aka, debdi bo'g'irsoq. Bo'pti, debdi tulki. Bo'g'irsoq
Ben sal şaşvatı ödüm. Kız ucağı ki vat. Nerede borsa aldıdan boru çıkıp at boru. Assalamu aleyküm boru bu eke. Dıptı boğursa. Aleyküm assalam dıptı boru. Kaleysiz boru bu eke. Dıptı boğursa. Aleyküm assalam. Yakşı ben dıptı boru. Uygu otin dıptı boğursa. Hop boğursa dıptı boru. Boğursa dumalep ketipti. Kemandır sal şaşvanma keçip. Aziz gene kal. Nerede borsa aldıdan ayu çıkıp ayu. Assalomu alaykum ayiq polvon aka debdi bo'g'irso. Vaalaykum assalom debdi ayu. Qalaysiz debdi bo'g'irso. Yaxshi debdi ayu. Uyga o'ting debdi bo'g'irso. Xo'p debdi ayu. Bo'g'irso tumalab ketibdi. Nararoq borsa oldidan uch og'ayni botirlar chiqib qopti. Hammasi otda o'tirganmish. Sal shoshvatdim kaman. Hozir oxiri qoldi. Assalomu alaykum to'ng'ich botir debdi bo'g'irso. Aleyküm esselam dıptı Tonguç Batır. Esselamu aleyküm ortanca Batır dıptı Boğursa. Aleyküm esselam dıptı ortanca Batır. Esselamu aleyküm Tonguç Batır atı dıptı Boğursa. Aleyküm esselam dıptı Tonguç Batır atı. Esselamu aleyküm ortanca Batır atı dıptı Boğursa. Aleyküm esselam dıptı ortanca Batır atı. Esselamu aleyküm Kenca Batır atı dıptı Boğursa. Aleyküm esselam dıptı Kenca Batır atı. Kaleysiz Tonguç Batır eke dıptı boğursa. Rahmet dıptı Tonguç Batır. Siz kaleysiz ortanca Batır eke dıptı boğursa. Rahmet dıptı ortanca Batır. Siz kaleysiz Kenca Batır eke dıptı boğursa. Rahmet dıptı Kenca Batır. Siz kaleysiz Tonguç Batır atı dıptı boğursa. Rahmet dıptı Tonguç Batır atı. Siz kaleysiz ortanca Batır atı dıptı boğursa. Rahmet dıptı ortanca Batır atı. Siz kaleysiz Kenca Batır atı. Rahmet dıptı Kenca Batır atı. Boptu. Oyge otin Tonguç Batır eke dıptı boğursa. Hop dıptı Tonguç Batır. Oyge otin ortanca Batır eke dıptı boğursa. Hop dıptı ortanca Batır. Oyge otin Kenca Batır eke dıptı boğursa. Hop dıptı Kenca Batır. Oyge otin Tonguç Batır atı. Dıptı boğursa. Hop dıptı Tonguç Batır atı. Uyge otin ortanca Batır atı. Dıptı boğursa. Hop dıptı ortanca Batır atı. Uyge otin Kenca Batır atı. Dıptı boğursa. Hop dıptı Kenca Batır atı. Dümelep ketvassa çan bop ketipti. Karasa oldu da Ali Baba turganmış. Kırıkta karakçı bile. Yana hammasi ot minganimish. Voy, voy artsman deydi bitta aridotga chidamat. Oxiri bori. Assalomu alaykum Ali bobo aka debdi bo'g'irsa. Ali bobori jahli chiqib, padaringi minganlat ser salom. Kecha sen bilan ko'rishib tirichilikdan qolib ketdim. Yo'qol ko'zimdan degan ekan. Qochib ketdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Okay, yaxshimisiz? Solda yaxshi, yaxshi turibsiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Okay, yaxshimisiz? Sollaringiz yaxshimi? Okay, yaxshimisiz? Siz yaxshimisiz? Okay, siz yaxshimisiz? Okay. Urab o'g'aringlar qaraylar, hamma yoni. Nima unaq qildinglar, okay? Nima ayb qildi, okay? Astag'firloh, bugun so'g odam keladim, men oldim ko'z. Inspektor til top deb. Hujjatlaringizni ko'rsating. Hujjatlar, hujjatlar bor. Mana, mana, mana. Ana okay, hujjat. Ablao bo'yotdimi deyman-a? Abu, hujjatda normalliksiz-u? Kim aytdi meni ne normallik deb? Yo, abba menga ko'zingizni aytaman. Hujjatda yaxshi-yu, kasalligingizni aytaman. Ko'zimga nima qildi? Nima qildi ko'zimga? Yaxshi-yu, jo shahlab olib ketyapti-da, payshanba choshab. Bu tug'ma, tug'ma. Bolalikdan shunaqa. O'ylansang yaxshi bo'lib ketadi deyishdi. Uch marta o'ylandim. Battar bo'lsa bo'ldiki, tuzalmay yaptı. Oxiri mana bir yil oldin 4-chi marta o'ylandim. Xotinim ko'zimga ishqoz bo'lib ketgan. Mana ishonmasangiz, ko'zimni chola taqib qo'ydi uni. Ha, bo'ldi, bo'ldi, ko'rdim, ko'rdim. Menga qarang. Bu ko'chadagi znakka kirib keldingiz, og'ayni. Ha, okay. Bu yerda ko'cha ko'p, qaysi birida, okay? Qaraqasiga, o'zi bitta ko'cha-yu. Nega, nega, okay, ana birinchi ko'cha, mana bu ikkinchi ko'cha, ana uchinchi, ana to'rtinchi ko'cha, okay? Qaysi birida, okay? Men nechtaman, men. 5 kishisizlar o'ka mana. 1 2 3 4 5 ta. Oo. Aznakni ko'rmagansiz, dumalo. Qizil, ich saru. Qatta, qatta o'sha znak qatta turibdi. Ko'chani ortasida edi. Ko'chani boshidami? Ha. Voy, uznakmi o'ka? Ha. Ammo uni
Navro'z bayramiga lagallaga rasm chizib yasatib qo'yibsizlar deb o'ylanma. Oo, kasalingizcha o'tib ketgan ekan va? Yo'q, o'tmagan, o'tmagan. Eng qizig'i o'ylanganimda bo'lgan. Men kuyov bo'lib o'tirmadim, yonimda 4 ta kelin o'tiribdi. Voy yanga, bitta kuyovga 4 ta kelin bo'lar ekan. Menga 4 ta ko'rinmayapti dedi, aka. Eng dahshati to'y tugaganligi ichkarida bo'ldi. Go'shangaga shunda kiraman desam, yanga to'xtab turing dedi. Maytim nimaga desam, kelin aytayotganmish, bitta-bitta kirsin deyotganmish. Voy. Keyin bilsam, kelin ham o'zimdan ekan. Voy astagfirullah. Voy. Bu holba eng dahshati yaqinda bo'ldi. Xotinim tug'di, xotinim. Ha. Men uni bilib turibman, o'zi bitta qiz chiqqan. Ha. Butun qarindoshiniqa potmozor o'tirdim deb maqtab telefon qo'yibdi. Voy astagfirullah. Cha o'tib ketgan ekan kasalinglar. Yo'q, o'tmagan, aka tushatsa bo'ladi. Men o'zim ko'z doktorman, aka. Nima? Ha, aka azgina pul kerak edi, pul bo'lsa, bu yoqqa bitta xrustal, bu yoqqa bitta xrustal. Xotinimga ikkita xrustal qo'yib qo'yadim, aka. Ha, pul kerak, aka. Pul hozir hammaga kerak. Mana hujjatingiz ketavering bo'pti, oqyo'l. Aka, mana 5 ta odam bekor ko'chada tirichilik qilib turibsizlar. A shunga bir 1000-1000 pul bering, aka. Hech bo'lmasa ko'zimga dori sinab olaman, aka. Astagfirullah. Uf, o'zi ish yurishmay turdi. Endi sadaqa ham berish kerak shekilli. Mayli, mana 5 kishi nomidan 5 kishi nomidan beraman mana. 5000 so'm. Oling mana 5000 so'm. Rahmat, aka. 5 kishi nomidan. Bo'pti, yaxshi boring. Sog' bo'ling. Oke. Yot bo'ling. Oke, mani qarib qo'yasmi? Bu yerda 1000 so'm, oke. 1000 so'm, oke. 1000 so'm. Voy apres. Narishini bo'lsa 20 ta ko'rasan, ha? Pulni to'g'ri ko'rak, to'xta. To'xta dedim. Astagfirullah, bugun omadim kelmagan kun ekan. Bu qoravoyni qatta topdi endi. Yo tovba. Good evening, Mr. Police. Bu qatdan kelyapti, Angrendanmi, ko'mirkonidanmi? Hozir bu ham aytadi, kondan kelganman, oila olmaganman. Hello, one moment. Uf. Good evening, Mr. Police. Problem? Ha, assalomu alaykum. Здравствуйте. Вот это нарушение. Pravelni ber uka. Voy, voy, voy. Cha qoraygan ekan. Excuse me. Не понимает. Hujjat, hujjat это. Это hujjat. Документ. Okay, okay. Документ. Okay, okay. No problem, документ. Voy peshona. No problem. Odam qurganda. Hujjat g'alati yozilgan u. Men tushunmayman bunga bu sizlarning tilinglar. Adres. Qayerda turasiz? Adres. Ah, country. Ha. Country. You are. Ha? Congo you are. Congo you are? Congo. Men Congo yubormayman, o'zing boraverasan Congo. Bu narushenya-ku, narushenya qilsan. Voy, oting nima deb oting? Name? Ha. My name is Babo. Ah. My name is Babo. Voy, Babo, Babo. Bu rahmatli bolaligimda aytardi. To'paloq sen Babovga berib yuboraman deb. O'sha Babo san ekansan-da, ha? Voy, Babo, baraka topkir, Babo. Sen sirayotganimga xafa bo'lmagin, biz Babo bilan siz siramaymiz. Okay, okay, okay. Ha, umringiz o'z. Bu yog'ini nima qilamiz, Babo? Nima ish qilasan o'zi? Cho'telish. Ha, student, student. Ha, universitet student. Ha, ola student, ha. Ha, o'qisang nima qilib narishini qilib yursan? Kim shtrab to'laydi? Shtrab, shtrab. Pul bormi, pul? Pul? Ha. Pul yo'q. Ha, ola. Baboga cho'ntagiga 1 so'm yo'q. Ha, 1 so'm yo'q, nimaga qizilga kirasan? Narishini qilding, 1 so'm yo'q. Babo dollar maydalagani boradi. Okay. Ye paraga topkire. Sala dollar pul debisanla? Dollar maydaragali ketyotdim. Okay. Mallatdi, sumringiz og'iz. Endi menga qarab, bobo. Shtrapni to'lash kerak, bobojon. Shtrap, shtrap. To'la. Okay, okay. No problem, no problem. Yetadimi? Ye. Yetadi. Okay, okay. Menga qarab, hey. Men chesniman, ortib ham qoladi bu. Mana buni olib qo'y. Endichi, bu hozir ortib qolyapti, bunoga. Men ketayotganda ikkita joyda qizilda o'tib ketasan, xo'p? Yes, yes. Rachot bo'lamiz. Yes, yes. Tushundingmi? Bo'pti, bobo, endi ish bitdi. So'raganda ayb yo'q. Valiga xotin bormi, xotin? Xotin. Ha. Oh, yes, girls. Yes, yes. No problem. U ham senga o'ziga qop qoramı? Sen ham qora, u ham qora. Qorong'ida bir-biringni qaraq topasan. No, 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 no. Ha. No. Black, no. Ha. Ok, ok, xotin. Ok, xotin? Yes. Voy, sizlarda ok bormi Afrikada? No, no. Babo, Toshkanga kiyov. Yes. Oy, peshanam qursin, ha. Yes.
Toshkentdan topildimi senga? Okey. Oy, ulsin. Qatdan uylanding sir bo'lmasa. Qatdan Yunusobod, Chorsu, qat. Oh, yes. Ha. Baba yaxshi joyga kiyov bo'lgan. Qatar talga. Nasa joyiga kiyov bo'lsam, baba? No problem. O'tga yarim Toshkent kiyov bo'lgan, baba. Ha, umringiz og'si. Baba vachchalar ham bormi? Children. Oh. Yes. Yes. One children. Ha, o'zingdan ko'pay. O'zingdan ko'pay, baba. Yes. Sanlar ko'p tug'asanlar. Bolalaring katta yigit bo'lsin. Yo'g'ay, katta yigit bo'lsin. Yes, yes. Sanga javob. Bobo. Thank you. Sabr. Thank you. Salom de. Thank you. Uning zobisi. 5-chi prim, 5-chi. Dollar rekursini ish bildan bo'ldi. Ha, maydalayman, nima ishim bor? Qancha? $70. Ha? Ha, yaxlit $70. Nima? Bo'lmaydi? Mana qo'limga berib ketdi qoravoy, jinnimisan? Orqasini ko'rgin. Orqasida 2006 yilli kalendariyu. Voy, bobo! Bobo, to'xta! Voy, to'xta dedim. Aziz muhtaram do'stlar, xalqaro kulgi kuniga bag'ishlangan tomoshamizga xush kelibsizlar. Qadamingizga yana bir bor hasanot. Kam bo'lsa ko'p o'rnida ko'rasizlar aziz do'stlar, xush kelibsizlar xalqlar do'stligiga. Bugungi tomoshamizda qatnashgan san'atkorlar, ustamiz to'xta